Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala habibina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme la ilme lana illa ma allemtena inneke entel alimul hakim. Allahümme la fahme lana illa ma fahamtena inneke entel cevvadul kerim. Ve ba'd, esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuh. Allah subhanahu wa ta'ala'ga hamd, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ge salatu salam, sahabe-i kiramlarga Allah subhanahu wa ta'ala'nın razılığı ve ularga haq yolda irgeçken ta kıyametgeçe keledigen ahli sünne vel cema'ge Allah ta'ala'nın nusreti, necatı ve rahmeti bulsun. Bugünkü mevzuyumuz sen irkirrak mevzuda sohbetlaşmakçımız. Ben irkirrak degenim. İlacı barca ilmi istilahlardan kure, ictimai manada, İslam tarihide cüdekette ahemiyyat kasb etken, cüdekette mavzular sıfatı da tan alingen mazhablar barası da ve mazhablarga karaş doğruları da yaklaşıp sohbetlaşmakçımız. İnşallah bu barada sohbet ence keng buluş ihtimali var. Şunun için imkan kadar kısa asıl asaslarga işaret kılıp ötüşge rejalaştırdık. Mezhaplar doğrusu da, yani aslında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemge Allah subhanahu wa ta'ala dinni nimet olarak kamil tarzda nazil kigenden keyin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemden miras olarak ikide katta manba ummetke kaldı. Bu manbanın asosiy hammolları, asosiy jon fidolari, fidokorlari sahobai kiromlar edi. Peygamber sallallohu alayhi va sallamdan Qur'oni Karim va o'zlarining sunnati saniyalari meros sifatida sahobalarda qoldi. Sahobai kiromlar Peygamber sallallohu alayhi va sallam davrlaridan to o'zlaridan keyingi kelgan ummatga o'z omonatlarini yetkazgunga qadar deyarli yoddan, deyarli hayotiy tarzda islomni yashashdi va o'zlaridan keyingi zotlarga shu islomni omonat sifatida o'tkazib berishdi. Ahli sunna val jamoa aqidasining haq ekanligi to'g'risida Rasul alayhi salomning alohida bir hadisi shariflari bor. O'sha hadisi shariflardan, ya'ni bu ma'noda ko'p hadislari bor, jamoatni lozim tutishlik to'g'risida, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning sunnatlariga mahkam yopishishlik to'g'risida, hatto uni aql tishi bilan mahkam tishlab olishlik borasidagi hadislarning jamlamasi umumiy ma'noda bir jamoatning haq uzra doimiy qiyomatga qadar zohir bo'lib borishligiga ishora qiladi. O'sha haq jamoat hech qachon har qanday vaziyat, har qanday siyosiy bosim bo'lishdan qat'i nazar u jamoat yo'qolmaydi. U jamoat o'zining haq ekanligini zohir qilib boraveradi. Shuni ishorasi sifatida mana hadis shariflarda bor. O'sha jamoat Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam atrofida yig'ilgan sahobalar, ilk jamoat sahobalar. O'sha jamoatdan keyin qolgan ilm Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den kogan mirasını ogan tabi'iler, yani sahabelerinin mubaşaraten şagirdleri. Uşa cemaat bu mirasını aldı ve bu mirasını keyingi ümmetke yine kaldırıştı. Aldıngi sohbetlerimizde etkenimizdik, ahli sünne vel cema'a, ya ki ahli sünne vel ihtida namları bilen ilk zikir kılingen istilah tabi'iler davrida bugün. İbn Sirin'den rivayet kılingen, İmam Buhari'de rivayet kılingen eken. İbn Sirin etkiler ki, şu ahli sünne vel ihtida, ahli sünne lügatını, yani hidayet topkeller cemaasını şu nom bilen nomle geller. Bu nom şu cemaat, yani yoldan adeşmeydigen kıyametke kadar zahir bulup baradigen, hak yolda sabit bulup baradigen cemaatke nispeten nom bulup qogan. Nima uchun biz ahli sunna va jamoani yaxshi bilishimiz kerak va o'sha ahli sunna va jamoaga birlashishimiz kerak? Chunki payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamdan sahih rivoyatlarda hadislar borki, bu ummat tez kunda
katta ixtilofga tushadi. Ya'ni ummatni ichidan 70 dan ortiq jamoatlar, firqalar ajrab chiqadi. O'sha firqalar ichida bitta jamoat najot topadi. O'sha jamoatni ulamolar ittifoq qilib aytishganki, ahli sunna val jamoa, jamoasi deganlar. Undan boshqalarining barchasi adashgan va jahannamga ketishligi to'g'risida Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan hadislar bor. O'sha adashib ketgan jamoalardan ayrimlarini zikr qilganlar payg'ambar alayhissalom. Ularni ba'zilarini aniq nomlarini aytganlar, ya'ni ba'zilarini sifatlarini aytganlar. Qadarni inkor qiluvchi jamoatlar chiqishi to'g'risida Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan hadislar bor. O'sha qadarni inkor qiladiganlarni bu ummatimning majusiylari deganlar, ya'ni o'tparastlari, otashparastlari, majusiylari deganlar. Yana bir jamoat bu jahannam itlari deganlar, havorijlarni ummat shu payg'ambar alayhissalom aytgan jahannam itlariga chiqqanligini aytishgan. Keyin undan keyin murji'alar, jahmiylar, jabariylar, shi'alar, shunga o'xshagan qarmatiylar va boshqa juda ko'p jamoatlar chiqqan. Aliyul Qori, Mulla Aliyul Qori Mirqotda shu hadisni sharhida bu jamoatlarni 70 nechtaga bo'linishligini ko'rsatganlar, ya'ni nom-nom sanaganlar. Bir 12 ga yaqin asos firqaga bo'linganlarni ko'rsatib va ulardan ajrab chiqqan sho'balarini 70 nechtagacha bordirganlar, nom-nom sanaganlar. Masalan, uchun shi'alarni o'zida 10 ga 12 ga yaqin toifa, xavorijlarni 5-10 ga yaqin mujassimalarni yana nechtasini, shuniga o'xshab 70 ga yaqin o'sha payg'ambar alayhissalomning hadislariga muvofiq kelishlikka uringanlar. Bu muhaddislarning o'zlarining ijtihodlari. Xo'p, shundoq ekan biz o'sha jamoatlar adashib ketgan, asl yo'ldan toygan, asl aqidadan noto'g'ri yo'lga o'tib ketgan jamoatlarni ichiga kirib qolmaslik uchun ahli sunna val jamoani bilishimiz kerak. Ahli sunna val jamoa o'zi lug'atda sunnat ahllari. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning sunnatlariga ergashgan va jamoat tarzda harakat qiladigan ummat hisoblanadi. Buni bor voqealikdagi jamoatga nisbatan qo'llanilmaydi. Bu ahli sunna val jamoa kim deganda Ali al-Qori buni ham o'rganib, yoki bunga nisbatan fikr aytganlarida, ya'ni hadislarning sharhlaridan, bu payg'ambar alayhissalomning davrlardan to bugunga qadar ayni masalada aksar jamoat fikriga yig'ilib to'plangan jamoatni ahli sunna val jamoa deyiladi. Bunga misol deydilar, siz o'zingiz yakka bugun ahli sunna Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning davrlaridan salafi solihlar, o'sha tabi'iylar, tabi'a tabi'iylarning davrlaridagi ummatni ilmiy qarashlariga siz muvofiq bo'lsangiz, bugungi kunda bir dona bo'lsangiz ham siz ahli sunna val jamoa hisoblanasiz va sizning atrofingizga yig'ilganlar ahli sunna val jamoa hisoblanadi deganlar. Ya'ni bu degani, bunga yana ikki xil, uch xil ma'nosi bor buni. Kelajakka borib ahli sunna val jamoaman degan insonlar juda kam qoladi. Ular g'arib holatda, chunki payg'ambar alayhissalom aytganlarki, bu islom g'arib bo'lib boshlandi va tez kunda yana g'ariblikka qaytadi. Fatubo lil g'uraba, g'ariblarga jannat bo'lsin degan hadislari bor. Shunga ishora qilib aytganlar bitta ma'nosi. Ikkinchi ma'nosi, haq yo'lga ergashishlik bugungi kunni o'lchovi bilan, mezoni bilan emas, balki tarixni mezoni bilan, tarixdan bugunga qadar kelayotgan katta salobatli yo'lga, jamoaga ergashish kerakligini bildiradi deganlar. Bu mavzuga kirish ma'nosida bu narsalarni bilishimiz kerak. Chunki bugungi kunda ham mana hozir guvoh bo'lib turganimiz, ayrim o'rinlarda g'ururga ketib odamlar, yosh-yosh bolalar chiqib o'zlaricha o'zlarini haq deb faqat o'zlariga ergashishlikni da'vo qilishlik natijasida tarixdagi juda katta jamoatga, ahli sunna val jamoa sifatida e'tirof qilingan katta-katta ijtihod egalariga, mujtahidi mutlaqlarga gap qilishligi, ularga qarshi gapirishligi bu insonlarni g'ururga ketganligini bildiradi va ularni gapiga aldanmasligimiz kerakligini bildiradi. Shu joyda, demak, biz mazhablar, ahli sunna val jamoa va mazhablar to'g'risida gaplashmoqchimiz. Demak, payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan qolgan meros sunnat va Qur'oni Karim. Va payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan Abu Dovud rivoyat qilgan hadisida, vallohu alam,
Muaz ibn Cebel radıyallahu anhu'nu Yemen'e cönetediler. Yemen'e bir vazife bilen, şu Yemen'e ahli, Yemen ahlige dinli davet kılıç için cönetediler. Cönetetken peytleri de aytadılar ki, sen bir meselede muammoga tushib qolsang nimaga qaraysan dedilar. Shunda Muaz ibn Jabal radhiyallohu anhu Qur'onga qarayman dedilar. Qur'ondan topolmasang-chi desalar hadis sunnatga qarayman dedi. Sunnatdan ham topolmasang-chi desalar Muaz ibn Jabal aytadilarki Allohning rasuli suskashlik qilmayman. Ikkilanib o'tirmayman, o'zim ijtihod qilaman dedilar. Shunda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Muaz ibn Jabalni bu gaplarini yoqlaydilar. Allohga hamd bo'lsin ki o'zining rasulini shunaqangi rasuli bilan mukofotlagan, ya'ni shu ma'noda maqtaydilar Muaz ibn Jabalni, bu shijoatini, bu g'ayratini, bu ijtihodga bo'lgan da'vosini yoqlaydilar. Chunki ummat, islom ummati va yetib borayotgan joylari botil haq, botil yo'lda yurgan odamlar va ularga islomni yetkazishlikda Qur'on, sunnatdan chiqib ijtihod qila oladigan saviyadagi insonlar ummat uchun zarur ekanligiga ishora qiladilar. Shu hadis ummati Muhammad sallallohu alayhi vasallamning ummatlarini ahli ilmlar ilmga, ijtihod doirasiga, ijtihod qilishlikka g'ayratlarini juda darajada oshirgan. Barcha shu hadisdan keyin sahobalardan ta'lim olgan, o'rnak olgan tobiiylar va ulardan keyingi ummatni ichida İctihad mavzusu judayam birlamchi mavzuga aylanib ketgan. Unga ham to'xtalishimiz juda katta vaqtimizni oladi, lekin asos sifatida biz tushunishimiz, tushunchamiz sifatida bu narsalarni bilishimiz lozim uchun men asos gaplarni gapirib o'taman. Xo'p, asli payg'ambar alayhissalomdan qolgan din, hadislar, Qur'on oyatlarida ochiq dalolati ochiq bo'lgan mavzularda hech bitta mazhab yo'q. Din bor. Ya'ni Abu Hanifa rahimahulloh, Imom Malik rahimahulloh bunday dedilar, Imom Shofiy bunday deganlar, bunda ixtilof bor degan mavzuga kirmaydigan juda katta manba bor. Masalan, Allohning yakkaligi to'g'risida hech bitta mujtahid, hech bitta sahoba, hech bitta olim ixtilof qilmagan, qilmaydi. Qiyomatga qadar ham buni ixtilof bo'lmaydi. Bunda mazhab bo'lmaydi. Bu din sof payg'ambar alayhissalomdan qolgan o'sha baydo, oppoqqina, oydingina yo'l Allohning yakkaligiga iymon keltirish. Bunda muammo yo'q. Payg'ambarlarga, hammalarga iymon keltirish. Ulardan birortasini inkor qilsa, tamomiy iymonni inkor qilgan bo'lishligi to'g'risida ham ixtilof yo'q. Bu ham din. Namozni 5 vaqt o'qishlik, Ramazon oyida roza tutishlik, zakot berishlik, farzligi, haj farzligi, ota-onaga yaxshilik qilishlik, qo'shniga yaxshilik qilishlik va juda katta manba, juda ham katta mavzuda ixtilof yo'q. Bu din sifatida, dinni asl manbasi sifatida bizgacha yetib kelgan. Bunda mazhab, mazhab falon mazhabga ko'ra ota-onaga yaxshilik qilishlik bundoq undoq degan ixtilofga tushishlikka imkoniyat yo'q. Chunki matnlar payg'ambar alayhissalomdan sahobalarga intiqol o'tgan, ya'ni ko'chib o'tgan mavzularda ixtilof qiladigan ma'no yo'q. Shuning uchun unda ixtilof bo'lmagan. Mazhablar qaysi yuzada, qaysi mavzuda mazhablar yuzaga kelgan degan savolni bu jarayonda shu suhbatni shu nuqtasida berishlikka har kim haqli. Albatta mazhablarni yuzaga kelib chiqishligi voqeali zarurat bo'lgan. Ya'ni zarurat yuzasida qalqib chiqqan. Agar o'sha zarurat bo'lmasa, mazhablarga ehtiyoj bo'lmasdi. Zarurat borki, mazhablar chiqishligiga ehtiyoj tug'ildi va buni ummat to'la qonli ravishda, aqliy va mantiqiy ravishda to'la qabul qildi. U zarurat nima edi desa, payg'ambar alayhissalomdan naql qilingan hadislar va oyatlardagi ma'noning turli tumanligi yuzasidan turli mazhablar yuzaga chiqishligi ko'zga ko'rindi. Bu sahobalar davridayoq, hatto Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning o'zlari hayot bo'lgan davridayoq yuzaga ko'ringan edi. Juda ko'p mavzularda sahobalar o'zlaricha ba'zi narsalarni ijtihod qilib tushunishdi. Xuddi Muaz ibn Jabal aytganlaridek, o'zim ijtihod qilaman degan g'ayrat bor edi sahobalarda. Ular qanday qilib bo'lsa ham to'g'ri yo'lni topishlikka, to'g'ri yo'lga yurishlikka harakat qilishardi.
İctihad şu harakat kılış, en doğrusunu topuş, en savabı uluğunu topuşka bugün intiliş. Yani ilmi asasda. İctihad ne hem uzun şartları var, ne hem az mazı toktalı biterimiz. İnşallah bu mesela asarlarına müracaat kılabiz. Sıfatımı başı da işare kılışım gerekirdi. Uzun ben sal keç kaldım, mavzuya kırış getip kaldım. Mezhaplar birlik ramzı degen mavzuda ustazımız rahmetli Şeyh Muhammed Sadık Muhammed Yusuf rahmetullah kitap yazgeller bana. Biz bunu tez kere okup koyup biz hazır. Onunla koyaylık. Yani okul yaptı. Mezhaplar birlik ramzı. Dip kitap yazgeller. Bu kitabın sahifesi tahminen 200 bit atrafı da. Mündaricesine karasayız, ben yapıyorken mavzularını tafsilatı, ilmi asaslar bulan verilgen. Bunun içi de bazı hamderslerimiz var, bana Alaudun Khafi degen dostumuz var. Bu kişinin bazı tercümeleri, Yusuf Karzavi'ni makalelerden keyin. Hamidullah Biruni dostumuz var, Allah o kişinin muhafaza kısın. Hamdersimiz fakihlerden. Bu kişinin bazı... Laknavi rahimahullohni bazı maqolalaridan tarjimalari var. Bu kitobda juda shunga o'xshagan narsalar keltirilgan. Buni albatta olib o'qish kerak. Ya'ni nomi tayini yo'q, kimligi noma'lum odamlarning gapini eshitavermasdan asos kitoblarni o'qish kerak. Shunda insonni fikri to'g'ri shakllanadi. Bir narsaga gapirayotgan paytda to'g'ri gapira oladi yoki to'g'ri himoya qila oladi. U his-hayajon bilan notayin bo'lgan ba'zi qichqirib gapiradigan odamlarni gapiga mahliyo bo'lmasdan bu asarlarni o'qishimiz kerak. Men shuni boshida aytib qo'yishim kerak edi omonat yuzasidan. Endi demak biz hozir kelgan sohbatimiz shu. Sahobalar davridayoq ba'zi matnlarga, ba'zi amallarga ixtilofli nazarlar yuzaga kelgan. Masalan, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam namoz o'qib turganlarida bir sahobiy masjidga kirib keladida, qarasa Rasululloh rukuda turibdi. Kirgan zahoti rukuga borib olib, rukuni o'zida yurib safga qo'shilib oladi. O'ylaydiki, Rasulullohdan rukuni topaman degan maqsadda. Namoz o'qib bo'lgandan keyin payg'ambar alayhi assalom aytadilarki, Alloh seni xirsingni, ibodatga bo'lgan zavqingni orttirsin, lekin bundan keyin bunaqa qilmagin deydilar. Ana payg'ambar alayhi assalom hayotlik davrlarida ham sahobalarda amallarga nisbatan ixtilofli ijtihodlar bo'lgan. Mana bittasi shu. Yana bittasi ko'p misol keltirganmiz, hamma shuni misol keltiradi, juda yorqin misollardan bittasi. Bani Qurayza bilan bo'lgan jangda, ya'ni mujodalada ularni xiyonati ma'lum bo'lgandan keyin payg'ambar alayhissalom sahobalarga aytganlarki, la yusolliyanna ahadukumul asra illa fi bani Qurayza deganlar. Birortalaringiz asrni o'qimasin. İlla okusangiz Bani Qurayza'da okuyusular. Degeller. Gap şu. Arap dilde şuna kengi. Hasır degen narsa var. Hiç kim okumasın. İlla okusanlar Bani Qurayza'da okuyunuz degen gap. Katta cemaat indi. Bular sahabeler bu hadisini Resulullah'tan eşitken sahabeler mananı iki kıl engleşken. Bitteleri aytken ki Peygamber aleyhisselam tezra Bani Qurayza'ga baraylik degen manada bu gap gapirdiler. Aslida namozni o'z vaqtida o'qishlik Qur'on oyatida turibdi. Innas solata tanha anil fahsha'i wal munkar va zikrullohi akbar. Ya bir boshqa oyatda kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Innas solata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Ya'ni namoz vaqti belgilangan namoz vaqtida o'qilish kerak bo'lgan namoz deb oyat turibdi. Payg'ambar alayhissalom bu gapni tezlik ma'nosida gapiryaptilar. Namozni asrni o'qimanglar, qazo bo'lsa bo'laversin demayaptilar deb tushungan sahobalar. Va vaqti kirgan paytda namozni o'qib olishib, Bani Qurayzaga yo'lga tushishgan. Ba'zi sahobalar esa Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Allohning payg'ambari, payg'ambarni ham gapida vahiy bor. Uzot ham o'zlaridan o'zlar bu gap gapirmaydilar va albatta biz namoz qazo bo'lsa ham Bani Qurayzada o'qiymiz deb tushunishgan. Natija nima bo'lgan? Natija ixtilof bo'ldi. Bitta Rasulullohning bitta hadislari tushunishda sahobalar ikki xil tushunishgan va ikki xil amal qilishgan. Lekin o'sha davrda bu ikki xil amal qilganliklarini mazhab sifatida shakllanmaganligining sababi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam borlar.
uzat bu hadisani eşitkenlerden kigin indemekenler. İkkala tarafını hem makullegenler. Bazılarının ruhsatını ogen, bazıları azimetini ogenlik manası da yoklegenler. Mene sahabeler davrıda insan, yani insan insani zihniyet matillerini herkıl düşünüşlük imkaniyetigi ege ikkalligini korsatadı. İslam dini insanlarını saf tabiyyatlarına kigen. Yani insanını insanlığını tan alıp kigen. İnsandaki bar hususiyetlerini yokka çıkarışlık için mez. Belki insandaki bar hususiyetlerini tertipke salışlık için kigen din. Eğer insanda yok tabiyyatlar bulsa, o şey yok tabiyyatlarına nimedir buyruk boladigen bulsa, onda şeriatının ilahiliği yokka çıkadı. Allah Teala bendeni bilmezsen tır nimedir büyürgen bulup kaladı. Ona kamaz. Allah Teala bendege bir işini büyüretken bulsa, biledi ki bende şu işini kıla aladı. Uşan için büyüredi. Bazı adamlarga aitseyiz, misal için ya meni vaktim yok, vaktim yetmeydi deydi. Bu gapi bilen Allah Teala meni vaktimni hisobga olmagan degan bo'lib qoladi. Ona gapdan qo'rqish kerak. Alloh taolo buyurgan ibodatlarni bandani vaqtini bilganligi uchun buyurgan. Mavzu kelganda aytayapman, o'sha unga e'tibor berish kerak. Alloh taologa nisbatan ilohiy dasturni nozil qilar ekan, Alloh taolo bandalarning tabiatini, xilqatini, ularni qila olishligini bilib turib nozil qilgan. Mana shu mavzu bandalarning ixtilofga tushishligini ham bilganligi uchun Alloh subhanahu va taolo o'zining vahiylarini ixtilofga tushishi mumkin bo'lgan joylarini e'tiborga olib nozil qilgan. Mana endi payg'ambar sallallohu alayhi vasallam dunyodan rihlat qildilar. Ko'chib o'tdilar oxirat dunyosiga. Endi sahobalar qoldi. Sahobalar orasida fiqhi ma'nolarda furu'iy ma'nolarda ba'zi amallarda ixtiloflar yuzaga kela boshladi. Asosiy sahobalar ichida fiqh bilan tanilgan, tafsir bilan tanilgan, ilmda peshqadam bo'lgan sahobalar ajrab chiqqan. Masalan, Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu doim zikr qilinadi, chunki fiqh borasida Abdulloh ibn Mas'udni radhiyallohu anhu oldilariga tushadigan bo'lmagan. Juda ham ko'p Rasulullohning yo'llarida yurganlar, eng oxirgi ibodatlarini ko'rinishini Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu rivoyat qilganlar. Namoz borasida ham Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu dan qilingan rivoyatlar eng kuchli rivoyat hisoblanadi. Nimaga? U kishi Rasulullohning ibodatlar nozil bo'lishligi, ibodatlarning oxirgi nuqtalarini ko'rganlar. Ba'zilar oldinroq Rasulullohni ko'rib boshqa joyga ketib qolgan, masalan, ba'zi sahobalar boshqa joylarda yashagan, boshqa qishloqlardan kelib bir yilda bir marta Rasulullohni ko'rib ketgan. Shunaqa, lekin Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu doim Rasulullohni oldilarida yurgan. Namoz rivoyatlarida namozni eng oxirgi to'la to'kis variantlarini rivoyat qilgan. Chunki namoz ham to'la to'kis bo'lmagan boshida. Asta-astalik bilan to'lib kelgan. Avvalgi rivoyatlarda hattoki namozning ichida gaplashishgan. Namozda turib tashqariga tupurgilar kelib qolsa tupurishgan. Hatto hadislar bor. Payg'ambar alayhisolam aytganlarki, namoz bu Allohga bo'lgan ibodat, namoz paytida tupurmanglar degan hadislari bor. Bundan kelib chiqadi tupurilgan. Hattoki ba'zi odamlar kelib turib, qaysi namoz o'qiyapsizlar deb namozdagi odamlardan so'rasa, ular aytishgan, falon namoz o'qiyapmiz, tur safga degan o'xshagan. Ana, sekin asta bu amallar sekin shakllanib, eng oxirida Payg'ambar alayhissalom to'la to'kis namozni o'qiganliklari to'g'risidagi rivoyatlar shu Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhuga o'xshagan, Rasulullohni hech tark qilmagan yo'llarida doim yurgan sahobalardan rivoyat qilingan. Shuning uchun bu zotni ahli ilmlar borasida doim sahobalar ichida zikr qilinadi. Abdulloh ibn Abbos radhiyallohu anhuma bu kishini tafsir borasida doim zikr qilinadi. Payg'ambar alayhissalom duo qilganlar va tafsir borasida bu kishidan so'ralgan. Oysha onamizni rivoyat borasida birinchi Abu Hurayra tursalar, ikkinchi Oysha onamiz so'radilar. Rasulullohdan eng ko'p rivoyat qilingan hadis. Chunki yostiqdoshlari, oiladoshlari, hamma oila ichidagi voqealarning deyarli hammasini Oysha onamizdan rivoyat qilingan. Bu ham u kishini alohida bir madrasa sohibasi ekanliklarini bildiradi. Abdulloh ibn Umar radhiyallohu anhu va boshqa shunga to'rtta sahoba choriyorlar, bular ham fiqhda, boshqa ilmda peshqadam sifatida zikr qilinadi. Ana endi Rasulullohdan keyin ixtilof chiqib qoladigan bo'lsa, uni so'rab borib yechib oladigan zotlar shu ahli ilmlar. Payg'ambar alayhissalom yo'qlar endi. Endi ulardan keyingi shogirdlar davri kelgan paytida masalalar kengayib ketdi. Ummat juda katta joyni fath qildi. Boshqa o'lkalar, Bag'dod, Iroq,
kelib o'rnashdi juda katta xalq sahobalardan. Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu shu Bag'dodga keldi, Iroqqa keldilar. Bu yerda katta madrasaga asos soldilar. U kishidan ilm olganlardan hosil bo'lgan katta jamoat asosiy 4 ta mazhabni 3 tasi Bag'dodda shakllandi. Asosiy 4 ta mazhab bor. Abu Hanifaning mazhablari Hanafi mazhabi, Malik Ahmad ibn Malik ibn Anas, Anas ibn Malik radhiyallohu anhu ni Maliki mazhablari, İmam Ahmad'ni Hanbali mazhablari, İmam Shofiyni Shofiy mazhablari. Bular ichida İmam Malik'ni, Malik ibn Anas, İmam Malik'ning mazhablari Madinada shakllangan. Madinada, Hijozda shakllangan. Shu joyda madrasa sifatida sahobalardan olingan ilm asosida bu mazhab shakllangan. Qolgan 3 ta mazhab Bag'dodda, Iroqda shakllangan. Keyin tarqalishi o'ziga xos suratda tarqalgan. Bunga siyosiy zarurat ham tug'ilgan, odamlarni bitta mazhab atrofida, bitta ulamolar jamoasi atrofida ushlashlikka zarurat tug'ilganligi uchun bular chiqqan. Ulamolarimiz ichida mana juda ko'p dalillar keltirish mumkin. Mana oldingi safar ba'zi suhbatlarda men qisqa qilib ishora qilib o'tib ketdim. Ba'zi odamlardan so'ralganda 4 ta mazhab haqida so'ralsa, aslida 100 ta mazhab, 150 ta mazhab bor. 4 ta mazhab bilan chegaralanmaydi, buni palonchilar bilmaydi, pisonchilar bilmaydi degan tadlisqi gap o'yini qilib ketishdi ba'zilar. Shu narsa ilmiy gap emas. Mazhab haqida so'ralganda 4 ta mazhabdan boshqa mazhablar ham bor, bu 4 ta mazhabga bog'lanib olish to'g'ri emas deyishlik ilmiy gap emas, balki ahli bid'atlarning gapi ekanligini ummat ijmo qilgan. Ibn Rajab Hanbali alohida kitob yozganlar. 4 ta mazhabdan boshqaga ergashaman deganga raddiya deb. Ibn Rajab Hanbali juda katta ulamolardan, mazhabda mujtahid ulamolardan. Hanbali mazhabining kattalaridan hisoblanadilar. Kitobning nomi shu. 4 mazhabdan boshqasiga ergashaman deganlarga raddiya degan. Va shunda keltirgan. Aytganki, nima uchun bu ummat 4 ta fiqhda, 4 ta mazhabga jam bo'ldi desa, chunki boshqa mazhablar yo'q degan. Boshqa mazhablarni shakllantiradigan shogirdlari, himoya qiladigan mujtahidlari qolmagan. Alloh subhanahu va taolo bu 4 mujtahidni ulamolarni bu ummatga chiqargandan keyin ularning shogirdlarining g'ayrati, ixlosi, samimiyati va harakati bilan ilmiy faoliyati bilan bu mazhablar madrasa sifatida keyingi ummatga qolgan degan. Ibn Rajab Hanbali. Imom Lakinaviy ham shu mavzuda aytgan. 4 ta mazhabni haq ekanligini bilib turib inkor qilsa dindan chiqadi degan. Haq ekanligini bilib turib, bularni ijtihodi haqu, lekin bularga bittasi ham ergash bo'lmaydi desa dindan chiqadi degan. Nimaga? Bular chunki 4 mazhab degan. Hammalari qaytarib aytamiz, 4 ta mazhabning hammasi birinchi manba sifatida Qur'onni olgan, undan keyin hadis shariflarni olgan, ana undan keyin ijmoni olgan, ya'ni ijmo ummat ijmo qilgan. O'sha davridagi ulamolarning aksa hammasi bitta fikrga kelgan gap olishgan. Ana undan keyin qiyosga o'tishgan degan. Bu manbalardan keyin yana 4 ta manba, 6 ta manba bor. Bu manbaga kirishlik ilmiy istiloh, unga o'tmaymiz. Laknaviy shuni aytganlar. Bular shu 4 ta narsadan chiqqani yo'q. Albatta hammalari Qur'onni birlamchi deb qo'yishgan, birortalari qiyosni Qur'ondan ustun qo'yishmagan. Qur'on agar oyatlari mavzusida masalaga yechim topilmay qolsa hadisga o'tishgan. Hadisdan yechim topilmay qolsa, endi bu yoq ijtihod. Ijtihod ijmoiy ummat bilan qiyos bilan bo'lgan. Va bular shu usullarni ishlab chiqishgan. Ishlab chiqqanligi uchun ham ummatning hammasi shu 4 ta fiqhda 4 ta mazhabga ergashligi lozim bo'ladi degan va shu joyda bitta yana nozik istiloh bor. Bularga ergashishlik ijtihod sabablari topilmagan odamlarga deb qo'shimcha qilishgan. Ya'ni bizga hozirgi kunda yer yuzida muhaddisman deb hadislarni sahihga, zaifga, hasanga, boshqaga ajrata oladigan odam qolmagan davr, hozirgi davrda barcha bizning kunimizdagi odamlarimiz hammasini qaysi mazhabga ergashlikka lozim deyishgan. Mana shu shart bilan 4 ta mazhabni bu ahli sunna val jamoaning asosiy jamoasi deb e'tibor qilingan. Mana shularga ergashganlar ahli sunna val jamoa bo'ladi deyilgan.
Bu misalni men rosa ko'p keltirishim mumkin. Juda ko'p kitoblardan iqtibos keltirishim mumkin. Hammasi aytadiki, ummat ijmo qilgan gap to'rtta mazhab haqdir. Hanafi, Maliki, Shafi'i, Hanbali. Bu to'rtta mazhab haq. Bularni bularga har bittasiga kim mansub bo'lsa, o'shanga ergashligi lozim, ijtihod doirasiga yetmasa deyishgan. Sabab, mana endi shu mavzuga kelganimizdagi sabab, shu mazhablar shakllanayotgan davrda, haliga aytgan adashgan firqalarning xuruji boshlangan davrlar edi. Maydon islom ummatini parchalashlikka g'ayrat qila boshlagan dushman bilan to'lgan edi. Katta maydon turibdi. Ummat juda katta saviyadagi ummat, Rim imperatorligini sindirib tashlagan ummat, forslarni belini bukib qo'ygan ummat, butun atrof chekaga o'zining sanoati, o'zining ijtihodi, o'zining g'ayrati, o'zining ilmi, o'zining malakasi, qobiliyati, iqtidori bilan kuch sochib turgan davlatning, ya'ni islom ummatining orasidan ixtilof chiqa boshlagan davr. Xavorijlar chiqa boshladi, shiyalar chiqdi, mujassimalar va boshqa juda ko'p firqalar, bu firqalar to'g'risida ham alohida kitoblar bor, alohida yozilganligining sababi ulardan saqlanishlik uchun. Shu davrlarda ummat ahli sunna val jamoa sifatida zikr qilinganda to'rtta mazhabni zikr qildi. Mana shu to'rtta mazhabga mahkam yopishaver dedi. Shunda xavorijdan ham qutulasan, shiyadan ham qutulasan va boshqa adashgan jahannamga ketishi mumkin bo'lgan toifalardan qutulasan degan ma'noda zikr qilishdi. Bu fiqhda. Aqidada o'sha davrlarda hamma yo'qni aqidaviy xurujlar bugungi kundagi axborot xuruji deyapmiz-ku hozir. Chetdan axborot xuruji kirib kelsa, odamlarning fikri buzilganga o'xshagan. İslomning ichiga ham tashqaridan xurujlar, yangi fikrlar kira boshladi. O'sha fikrlarni ahli sunna val jamoa sifatida himoya qilgan aqidaviy mazhablar ikkita. Ya'ni Imom Maturidi va Imom Ash'ariyni mazhablari. Aqida borasida aql bilan islomga, ya'ni u sodda aql emas, bugungi kundagi ilm deb gapirib o'zi benomus bo'lgan ba'zi odamlarni gapirdi singari ilimsiz odamlar emas, u paytda juda ham mantiqni, har xil fikrlarni o'rtaga tashlayotgan odamlarga qarshi turgan, aql bilan ham islom aqidasini himoya qila olgan ikkita mazhab Maturidiy va Ash'ariy mazhablari bo'lgan. O'sha davrlarda mana faras qiling, hamma yo chalkashib, hamma yo bir-biriga butqa bo'yotgan davrda odamlar aniq so'raydi, kimga ergashamiz deydi. Mana bugun ham aytyapti-ku, katta-katta ahli ilmlar dunyodan o'tsa, endi kimga ergashamiz degan savol tug'iladi. Ana o'shunaqangi savol tug'ilgan, sahobalar yo'q. Tobiiylarning kattalari o'tib ketgan davr. Tabi'a tobiiylarda boshlangan juda ham katta muammolar tug'ila boshlagan. Kimga ergashamiz? Sahobalar qolmadi. Endi nima bo'ladi deganda, mazhab borasida to'rtta mazhabni va ularning shogirdlarining g'ayrati bilan to'plangan katta manbani aytishgan. Ana undan keyin 3-4 asrlarga kelganda aqidaga bo'lgan hujumga qarshi Imom Maturidiy va Imom Ash'ariylarning ijtihodi va ularning o'sha ahli botilga qarshi raddiyalari ularni ahli sunnat sifatida shakllanishiga asos bo'lgan. Kimga ergashamiz aqidada? Yo Maturidiy bo'lishing kerak, yo Ash'ariy bo'lishing kerak. Ikkalasidan boshqasiga ergashadigan bo'lsang, xavorij bo'lib ketasan, mujassima bo'lib ketasan, shia bo'lib ketasan va boshqa balo battar bo'lib ketasan degan gaplar bo'lgan. Sodda bugungi tilni kunni tili bilan aytganda. Tushunarli bo'lsa kerak bu mavzuda. Demak, endi mavzuyimizni xulosasi. Gapni cho'zmayin. Demak, hozir fikr shakllandi bu gap bilan. Bunga qaytadan eshitib ko'rsangiz, shu unga hosil fikr hosil bo'ladi. Mana shu to'rtta mazhabni shakllanishi bu ummatni birdamlik holatida ushlab qolishlikka asosiy ramz bo'lgan. Odamlarning adashgan, g'ururga ketgan hayajon bilan aqliga qarshi hujum qilayotganligini bu mazhablarga ergashmaymiz deyishligidan bilingan o'sha qadimgi davrlarda. Hani kitoblarda dalillar, men Ibn Rajabni misolini keltirdim. Suyutiyni kitoblari bor, o'shanda misol bor. Laknaviyni mana misollarni keltirdik. Valiyulloh Dehlavi bor, Shoh Valiyulloh Dehlavi. Bu kishini ham alohida shu mavzuda asarlari bor, keltirdik va bularni hammasini mana kitobdan qaytadan bir imkon topganingizda o'qib ko'ringlar, inshaalloh bunda mavzular chiqadi. Xulosa sifatida bu ummat payg'ambar alayhi salot va salomdan keyin sahobalar davridagi ixtiloflarni bosilishligi
va sahobalarning shogirdlari, tabiiylarning orasida bu ilmni olgan odamlarning katta ijtihodlari va tabiiylarning shogirdlari, tabaa tabiiylarning fikrlariga, ilmlariga tashqaridan xuruj bo'lgan paytida mazhablarning shakllanishi bu ummatni najot topib qolishligi sabab bo'lgan. Va bugunga qadar shu mazhablar atrofida turgan odamlar najotga erishgan va mazhablardan chiqib o'zlaricha yangi bitta mazhab tuzishlikka harakat qilganlarning aksariyati adashgan, illo ma'lum toifa bor. Bu yerda insof qilishimiz kerak. Ahli hadis degan toifa bor, ya'ni toifa demaymiz, ahli hadis degan haq yo'lda yurgan insonlar bor. Bu ahli hadislarning mazhablari ham to'g'ri deb hisobga olingan. Lekin hozirgi davrimizga voqealik fiqh deymiz. Hozirgi holatga solishtirib ko'radigan bo'lsangiz, bugungi kunda men ahli hadisman deb to'tta mazhabni chetga surib qo'yib o'zi ijtihod qiladigan odam yo'q. Hatto Tojiddin Subkiy, Shoh Valiyulloh Dehlaviy, keyingilari Tojiddin Subkiylar Imom Shofiyning shogirdlari. Tojiddin Subkiyni Ma'na qawlil imam al-Muttolibiy degan bitta kitoblari bor. Ya'ni Imom Shofiyning bitta laqablari al-Muttolibiy. Imom Shofiy Abu Muttolibning avlodlaridan ekanligi uchun Muttolibiy ham deyishadi. O'sha asarlarida hadis borasidagi mujtahidlarni tutgan yo'llari va idza sahal hadis fa hu mazhabi degan gapga bo'lgan ma'nolarni aytganlar, uni o'qish kerak. Ilmga qiziqqan odamlar shu kitobni topib o'qisin. Yana bitta kitob bor. Asarul hadis al-sharif fi ixtilaf al-a'immat al-fuqaha radiyallohu anhum degan kitob bor. Bu kitobni biz Alloh rahmat qilsin ustozimiz shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahulloh bilan birgalikda u kishini oldilarda o'qiganmiz. Hazrat o'qib bizga tarjima qilib berganlar. Men shaxsan o'zim buni kotibligini qilib yozganman. Bu kitob o'zbekchaga tarjima qilib bo'lingan. Hozirgi kunlarda tahriri, tahlili kitobga jarayoni ketyapti. Bu kitobda ilmiy asosda mazhablarni ixtiloflariga sabablar nima? Mazhablar qanday kuchga ega? Bu ummatning asosi mazhablar ustiga qurilganligini ilmiy asosi isbotlagan. Buni hozirgi kunda tirik ulamolardan muhaddis, faqih, zohid imomlarimizdan Muhammad Awwama hafizahulloh bu kitobni yozganlar. Uni davomida adobul ixtilof bunga ulgurmay qoldik. Eng oxirgi kuni hazrat meni chaqirganlarida o'sha oxirgi nusxani beraman deyishim seshanba kuni hazrat dunyodan rihlat qildilar. Chorshanba kuni olarishim kerak bo'lgan edi. Alloh taolo uchun rahmat qilsin. Bu kitobni ham arab istilohi bor. Arab tilini biladigan odamlar bu kitobni olib o'qisin. Men bilganim ba'zi odamlar ixtilof qilib biz hadisdan olamiz deyotgan odamlarning g'ururiga bu kitob juda yaxshi malham bo'ladi. Uni olib o'qisin, biz inshaalloh o'zbekchasini tarjima qilib bo'lganmiz, uni chiqaramiz xudo xohlasa. Demak, xulosa sifatida shuni aytamiz. Mazhablar ahli sunna va jamoaning bugunga qadar ummatni himoyasi uchun yetarli manba sifatida kelganligiga dalil bo'ladi. Hozirgi kunda ham kimdaki mazhablarga tosh otayotgan bo'lsa, bilingki adashgan odamlar shu. Chunki Ali Qoridan keyin Aliyul Qoriy rahimahulloh 500 yil bo'ldi u kishini o'tganlariga, 500 yil atrofida. Ulardan keyin muhaddislik da'vosiga chiqqan odamlar ni ham ko'pchilik tan olgani yo'q. Hatto mana Alloh rahmat qilsin, 50-60 yil oldin yashab o'tgan shayx Alloma Alboniy rahimahullohni ham sahih tashih va tad'if borasida hadislarni sahih deyishligi, falon hadisni zaif deyishligini aksar ulamolar e'tiborga olmaydi. Ya'ni bugungi zamonning ulamolari, o'sha Alboniy rahimahullohga teng bo'lgan, tengdosh bo'lgan ulamolar orasida u kishini e'tirof qilamiz. Misol uchun men masalan ulamolarga nisbatan gapirganda doim ularni e'tirofini, e'tiborini qilamiz. Bu bizning vazifamiz. Lekin din ma'nosida, diyonat ma'nosida ularni zaif deganini, ularni sahih deganlarini ko'pchilik ulamolar mo'tabar demaydi. Ma'lum bir paytlar deganlari bor, deyishgan ma'lum bir paytgacha. Mana hozirga kelib mavzular aniq bo'lyaptiki, Buxoriylarni, Abu Davudlarning, Imom Termiziylarning martabasi ancha baland ekanligini va bu bugungi kundagi muhaddislarimizni o'zlarini e'tiroflari baribir u maqomga yetmasliklarini tan olishyapti. U zaif, Alboniy zaif degan, Alboniy sahih degan gap juda katta e'tiborli gap emas. Bu meni gapim emas, katta-katta ulamolarning gaplari. Buni nima uchun aytmoqchiman?
Yani uzaklarını Allah rahmet kılsın. Kıyan işlerini, ilmi asaslarını Allah Teala kadırlasın. Kıyamet günü de yozgan siyahlarına şahitlik makamını versin. O şahsın sıfatı da, oğlum sıfatı da itiraf kılamız. Lekin ilim sıfatı da biz mezheplerine ergeçlikke necat yolu deyip bilemiz. Muhaddisler, halge aitkenimdik, küçük dairedeki, yani biz geçe yetip yiyen muhaddislerinin dairesi hazır ki künde yok. Mihrabke çıkıp, hadis zayıf eken amal kımayımız, hadis sahih eken amal kılamız deydigen adamlarını gepige aldanmaslık gerek, mezhepke ergeç gerek. Mezhepke ergeçseniz, hakiki hadisinin fikriye ergeçesiz. Çünkü, eğer hadis sahih bolsa, uşa meni mezhebim degen gepni, manasını, bunga ham alohida bir suhbat qilmoqchimiz, manasını mutlaq tushunmaslik kerak. Çünkü İmam Shofiyining nazarlarida mursal hadis zaif hisoblanadi. Mursal hadis zaif hisoblanadi. Lekin İmam Shofiyi namozda qo'lini ko'krakka qo'yishlik to'g'risidagi hadislar mursal. İmam Shofiy shu hadisni olganlar. Yuqoridagi gaplari bilan bu gaplarini to'g'rilab keltirib bera olmaysiz. Siz bazı adamlar aytmoqchiman. Yani fakat sahihligini ergashamiz degan gap g'urur bu. Muhaddis bo'lmagan odamlar uchun. Muhaddis bo'lgan odamlar biladi. Muhaddis bo'lish uchun nima bo'ladi desa, hozirgi kundagi kanzul ummonni yodlash kerak. 50 mingga yaqin hadis bor, 48 mingmi shunaqa hadisi bor kanzul ummonni. Uni turuqlarini bilish kerak va boshqa juda ko'p shartlari bor. O'sha shartlar chiqib yuzaga chiqqan davrda ham ulamolar aytadiki, siz o'sha ijtihod maqomiga yetgan taqdiringizda ham o'zingiz yangi yo'l tuzmang. Ummat birligi mazhablarda. Ummat shu mazhabga ergashyaptimi? Ummatga mazhabini aytib bering. Hadisda chiqib olib, hadisda bunday degan ekan, Abu Hanifaga yetib bormagan ekan, Imom Shofiy bu hadisni ko'rmagan degan g'ururdan ehtiyot bo'ling deydilar. Chunki Abu Hanifaga falon hadis yetib bormagan degan gap juda katta gap, juda katta da'vo bu. Abu Hanifaning barcha hadislarini u kishiga yetib kelganligini bilish uchun barcha qavullarni o'rganib chiqishingiz kerak. Bu juda katta da'vo va bunga bugungi kundagi odamlarning beli chidamaydi. Shuning uchun xulosa sifatida aytamiz. Ummatning bugunga qadar bir damlikda yetib kelishligiga asosiy sabab shu 4 ta mazhab va aqidada 2 ta mazhab. Aqidadagi 2 ta mazhabga juda qattiq hujum bo'lyapti hozirgi kunlarda. Bundan 20 yil oldin fiqhdagi Hanafi mazhabiga katta hujum bo'lganga o'xshagan. Bu hujumlarni meni ojizona xulosam siyosiy maqsadlari bor. Siyosiy maqsad sifatida bu narsalarni qilinadi va bugungi kunda ilmga u qadar o'zini muqayyat qilmagan odamlar ularning jozibador gaplarga aldanmaslik kerak va 4 ta mazhabni haq ekanligiga ummat ijmo qilgan va bunga ergash kerak. Shu joyda yana bitta nozikroq narsa bor. Har bir davlat o'zining fuqarolariga, o'zining qo'l ostidagi aholisiga qaysidir mazhabni asos sifatida tanlashlik huquqiga ega va bu ilmiy asosga ega. Chunki Hanafi mazhabini ijtihodlarining barchasi hali aytganimizdek Qur'on sunnatdan kelib chiqqan, boshqa mazhablar ham shunga o'xshagan Qur'on sunnatdan kelib chiqqan. Shunday bo'ladigan bo'lsa, 4 ta mazhabni inkor qilganlar doirasidan tashqari yana bitta g'ururga uchragan toifa bor. Ular 4 ta mazhabni hammasidan ham olaveramiz, qaysi biri to'g'ri kelsa o'shani olib ketaveramiz deyish ham g'urur. Bu ham bo'lmaydigan ishlardan. Chunki buni ulamolar talfiq deydi. Talfiq alohida qoidasi bor uni. Bir mazhabdan ikkinchi mazhabga o'tish. Bir amalni tamomila boshidan oxirgacha bir mazhabdan ikkinchi mazhabga o'tishlikka ijozat bergan ulamolar uni ilmini bilsa, agar bilmasa, amalning yarmini Hanafiylardan, yarmini Shofiyiylardan, yarmini Malikiylardan, yarmini Hanbaliylardan olsa, u odam eng g'irt fosiq odam bo'lib qoladi. Shunaqa amallar bor. Masalan, Madina ahlining qavliga ko'ra ma'lum amallarga ijozat berilgan. Iroq Kufaning fatvosiga ko'ra nabizga ruxsat berilgan. Ba'zi fuqaholarning fatvosiga ko'ra musiqaga ijozat berilgan. Hammasini yig'saysiz, g'irt fosiq odamga o'xshab qoladi. Araq ichadigan, ashula aytadigan va boshqa o'xshab qoladi. O'shaning uchun talfiq masalasiga ham ehtiyot bo'lish kerak. Buni qilishlikni imkoniyati yo'q. Ya'ni bitta mazhabni o'ziga ergashishlik johil odamlarga, ijtihod sabablari topilmagan odamlarga lozim. Bunga oyat karima bor. Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Bilmasanglar, ahli zikrdan so'ranglar. Ahli zikr siz biz uchun mazhablar hisoblanadi.
Umumiy xulosadagi gaplarimiz shu. Umid qilamanki, rajo qilamanki, men aytgan bir kitobni bir o'qib ko'ramiz, ko'rasizlar. Kitob Alloh rahmat qilsin hazratimizni kitob yozgan asarlari. Bu ham umrlarining oxiriga yaqin yozdilar buni. Alloh taolo o'kishni qilgan xizmatlariga mukofotlar bersin. Sababi din uchun, ummat uchun eng kerakli bo'lgan asosli narsalarni hammasida mavzularni yoritib ketdilar. O'zbek zabon musulmonlar uchun yetarli manba bular. Albatta ularni o'qib, o'rganib borishimiz kerak. Ummatning birdamligi mana shu asoslarda. Mavzuimiz shunga markazlashgan edi. Inshaalloh robbil alamin kelajaklarda yana bu haqidagi mavzularga qaytish ehtimollarimiz bor. Xulosa sifatida shularni aytamiz. Bir. Xulosa. Mazhablar shariat, islom shariatining birdamlik ramzi hisoblanadi. Bular shariat asoslaridan kelib chiqqan. 2. Mazhablar Qur'on va sunnatga asoslangan yo'llardir. Mazhab o'zi lug'atda go'zal, chiroyli yo'l degan ma'noni beradi. Islohda esa o'sha Qur'on va sunnatga asoslangan katta madrasani mazhab deyilgan. O'sha madrasalar 4 ta bu o'sha biz bilganimiz Hanafiy mazhabi, Maliki, Shofiy va Hambali mazhablari hisoblanadi fiqhda. Buxoriyni masalan, Buxoriyni o'zini fiqhlari ham bor, lekin Buxoriyni fiqhi islom shariatining barcha jihatini qamrab ololmaydi. O'shaning uchun Buxoriyning fiqhlaridan o'qib foydalanib qo'yaveramiz, lekin amal qilishlikda biz bizning diyorlarda mana Hanafiy mazhabiga kifoyalanamiz. Bu bizni Hanafiyning ra'yiga ergashamiz degan emas, Hanafiy fiqhiga, Hanafiylarning hadisdan olgan fiqhiga ergashamiz va bunga biz o'zimizni majbur deb bilamiz. Uchinchidan, ummatning birdamligi shu mazhablarda. Mazhablardan ajragan ummat janjalga, to'polonga kirgan, kirib kelyapti, bugun ham bundan keyin ham shunaqa bo'ladi. Kimda kim shu mazhablarni tamomlasdan tashqariga chiqsa, janjal boshlaydi. Chunki janjal uchun mavzu ko'p. Nima uchun sen qo'lingni rafliyadan qilmayapsan? Nima uchun sen ominni jahra aytmayapsan deb boshlaydi. U narigi mazhabda, bu mazhabda boshqa hadisni olgan, buni ham o'zini oyatdan dalili bor, hadisdan dalili bor, shu usulga qarab yurgin desangiz tushunmasdan turib ixtilof uchun ataladigan qilishadi. Poypoqqa mahsul ortib olib, misol uchun qon chiqsa tahorat sinmaydi deb va boshqa narsalarda. Endi demak umumiy xulosada 5-6 ta mana xulosalarni aytdik. Kelajakda ham Alloh nasib qilsa yana bu mavzuga to'xtalamiz. Demak, xulosa olishimiz kerak bo'lgan yana 6-chi xulosamiz shuki, mazhabni inkor qilayotgan odamlardan ehtiyot bo'lish kerak. Bularda g'urur bor, adashish bor. Qaytadan aytaman. Bugungi kunda tirik odamlarni aytaylik, mazhabni inkor qilayotgan bo'lsa adashgan bular. Mazhab ulamolariga ta'na otayotgan bo'lsa adashgan. Sababi biz bilamiz zamonamiz odamlarining saviyasini qay darajalagini. Hatto arablarning ichidagi saviyalarni o'qib o'rganib o'zlaridan ulamolarni o'zidan eshitib turibmiz. Muhaddislar yo'q. Hadisni zaif, sahih deb o'zi taftish qila oladiganlar yo'q. Naqliga ergashadi, to'g'ri, naqliga ergashadi. Hatto aytayapmanki, mana meni gapim emas, katta-katta ulamolarning gaplari, Alboniyni ham zaif, sahih deganlari degan gaplari juda katta e'tibor topmagan. Ya'ni ummatni ijmosini ichida e'tibor topmaydi. Ba'zilar tan oladi, masalan, men o'zimni Alboniyga teng qo'ya olmayman, u kishi qancha baland darajada. Lekin o'zlarining darajasidagi ulamolar u kishining zaif, sahih degan gaplarini mo'tabar emas deyishadi hozirgi kunda ham. Demak, o'sha o'zini muhaddislarni o'rniga qo'yib olib turib, mazhabga ta'na toshi otayotganlar, adashganlar. Mana oldin ham ishora qilganmiz. Hanafiylarning Muxtasar degan kitobi bor, na oyat, na Qur'on bor, ular adashgan degan odam bolalar bor, ular ham g'irt adashganlar. Adashib qolgan, yo'lidan adashib qolgan. Men ularni dindan chiqarish ma'nosida hech haqqim, huquqim yo'q, lekin ular g'ururga ketib qolgan. Atrofiga ummat yig'moqchi. Ularni ummat yig'ishlik uslubi shu. Zolimlar haqida gapiradi, haqni gapirish kerakligi haqida gapiradi, qattiqroq baqiradi. Mehrobdan turib katta-katta ulamolarni haqorat qilib so'kadi. Hanafiy Imom Abu Hanifani gapirganingizda yahudiylarga qiyos qiladi, o'zini gapirsangiz o'zini Rasulullohga qiyos qiladi. Mana shu odamlar
aniq adashib qolgan odamlar ilmiy ma'noda ilmiy istilohda. Ularni gaplaridan ehtiyot bo'lish kerak va mazhabni mahkam tutishlik bilan bu ummat bugungi kunga qadar yetib keldi. Bundan keyin ham inshaalloh robbil alamin qiyomatgacha boradi. Ummatni katta-katta ulamolari ochiq matnlar bilan aytishganki, 4 mazhabdan boshqa mazhab yo'q. Qolmagan. Men hali aytganimdek, muhaddislarning mazhabi istisno tariqasida. İstisnalar kaideni buzmayın degen kaide var. Bu istisna var. Muhaddis bulsanız kail. Mesela Kenzül Umman'ı yadladım. Bana başından açın ahir geçe eğitim veremen degen adamını fikriye ben ergeçemem bana. Şu bugünkü de Özbeylerden bulsa ergeçemem bana. Misal için. Yok, ona kadar adam yok. Kenzül Umman'ı yadlayıp çıkamaydım. Sanatları bilen, ricalları bilen kim ular? Şunu dakiken ularını gapidan ihtiyot bo'lish kerak. Inshaalloh bugungi suhbatimiz shundan iborat. Alloh taolo aytgan gaplarimizga amal qilishimizga o'zi tavfiq bersin. Ikki dunyo saodatiga erishadigan amallarga muvaffaq qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Endi savol javoblarga inshaalloh biroz vaqt ajratamiz. Qani, bismillahir rohmanir rohim. Ali Sug'di degan kishi ustoz, inson g'usl qila turib o'z avratiga ko'zi tushsa bo'lmaydimi? Va yana er-xotin bir-birini avratiga qarashi mumkinmi? Zarurat yuzasidan javob uchun rahmat. Shariatga kerakli o'rinda sharm yo'q deganidek so'radim, debdilar. Xo'p, shariatda sharm yo'q degan gap bu umumiy ba'zi o'rinlarda ishlatiladi, ya'ni zarurat bo'lib qolgan paytda so'rashlik ma'nosida, lekin aslida buni umumiy ma'noga ishlatib yubormaslik kerak. Ba'zi fosiqlar bu ma'noni ham shariat sharmsizlik degan mavzuga tortib yuborishganini ko'rganman bir ikkita joylarda, lekin savol berayotgan birodarimiz to'g'ri ma'noda so'rayaptilar. Inson o'zini avratiga va o'ziga mahram bo'lgan, ya'ni ayolining avratiga, ayoli erining avratiga qarashligida haraj yo'q, gunoh bo'lmaydi. Lekin hayo bilan muomala qilishlikka buyurilgan, ya'ni hayo qilish musulmonni har qanaqangi holatda ham yaxshilikka eltadi. Musulmon odam hayoliroq bo'lishligi kerak. O'sha ma'noda ehtiyotni qilish kerak. Lekin eri ayolini oldida yechinib kiyinishligi, ayoli erini oldida yechinib kiyinishligida bir gunoh ma'nosi yo'q. Shuningdek, inson o'zini avratiga tikilishda ham gunoh ma'nosi yo'q. Farrux Zafarov degan kishi, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ramazon Butiy haqida ham bir masala qilsangiz, ular haqida ko'p bilgimiz keladi, debdilar. Inshaalloh, xudo xolisa. Alloh rahmat qilsin, ular haqida inshaalloh bir suhbat uyushtiramiz, xudo xolisa. Kamoliddin Faxriddinov degan kishi, assalomu alaykum ustoz, suhbatlaringiz barchamizga manfaatli bo'lsin, debdilar. Amin. Ali Sug'di degan kishi, yana bir savol, bir necha marta mendan ilmdan xabar bor inson Allohni qanday taniysan, deb so'radi. Men İhlas surasida qanday kelgan bo'lsa, shunday taniyman dedim. So'ng javobdan to'g'ri aytdimmi-chin deb o'ylanib qoldim. Shuni ham aytib yorsangiz. To'g'ri aytibsiz. Savol berib yordim. Alloh sizdan rozi bo'lsin, debdilar. Yo'q, to'g'ri aytibsiz. Alloh taoloni tanish Qur'oni Karim orqali, payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan kelgan nas orqali taniladi. Allohni tanish ilmi aqida ilmi. O'zimiz Qur'ondan masalan Qul huvallohu ahadni o'zi Allohni tanishlikka kifoya qiladigan aqida shu. Haqiqatda to'g'ri. Lekin shunday bo'lgan taqdirda ham ahli ilmlardan aqida matnlarini o'qib o'rganib qo'ygan yaxshi. Bunga tahoviyni aqida matnlari bor. Mana hazratda bunga sharhlari bor yozilgan. Sunniy aqidalar bor. Bularni o'qish kerak. Shunga o'xshagan kitoblarni o'qib ma'rifatni oshirib borish kerak. Bir birodarimiz menga shaxsiy qutichamga xat yozibdilar. O'tgan safargi suhbatimiz bo'yicha o'shanga ham javob bo'lsin. Alloh taoloni tanishlik taqlidiy bo'lmaslik kerak. Aqidada taqlidiylikni qoralaydi ulamolar. Ya'ni Allohni tanisamiz, siz tanigandek taniyman deyilmaydi. Uni inson o'zi tanishlik kerak. Allohni tanish sog'lom aql bilan tanish kerak. Alloh taoloni tasavvur qila olmasligimiz aniq, chunki biz ko'rib turgan narsalarning barchasi maxluq. Alloh taologa maxluq orqali andoza chiqarib bo'lmaydi. Alloh taoloni biz nima bilan taniymiz desa, o'zi tanitgan ismi sifatlari bilan taniymiz. Alloh taolo o'zini o'zi ahad dedi. Ya'ni la ilaha illalloh dedi. Allohdan boshqa iloh yo'q. Demak, Allohning yakkaligini, yagonaligini taniymiz. Bu yagonalik 1 2 3 daga yagonalik emas bu. Ya'ni 1 dan keyin 2 keladigandagi 1 emas. Alloh taolo sanoqdan tashqari yagona. Sherigi yo'q yakka degani. Deb mana fiqhul akbar matni bor, shularda kelgan. Bularni ilmiy asosda sekin-sekin o'rganib borishlik kerak. Aha.
Muhammad Nodir Abduqodir degan kishi. Assalomu alaykum ustoz. Shayx Muhammad Sodiq, Muhammad Yusuf rahmatulloh alayhi yonlarda ko'p bo'lgansiz. Sizga havasimiz keladi. Iltimos, hazrat bilan bo'lgan bir ikkita suhbatlaringizdan gapirib bersangiz, juda ham xursand bo'lardik. Alloh o'ylaganlaringizni afzallariga erishtirsin deb turar. Inshaalloh, xudo xolasa unga ham bir vaqti kelganda yoki bir mavzu qilarmiz hazrat to'g'rilarida ham o'shanda bir gaplashamiz. Alloh nasib qilsa. Abdulloh Husaynov degan kishi demokratiya kufrmi yoki kufr emasmi deb savol beribdilar. Savol noto'g'ri savol. To'g'rirog'i bu siyosiy ma'noda tashalgan savollardan. Bu savol bilan natija olishligini istagan ba'zi siyosiy guruhlar bor. O'sha guruhlarning qo'lida o'ynayotgan ba'zi ichimizdan chiqqan soddalar bor. O'shaning uchun u soddalarni bu o'yinlarga o'ynamaslik kerak. Xususan hizb jamoa sifatida o'rtaga chiqqan jamoatlar shu mavzu tepasidan siyosiy qandaydir ochko olishlikka harakat qilishda oldinroq bu to'g'ri emasligini biz qadimdan ham o'zimiz ustozlarimiz va ko'pchilik aytib kelgan. Demokratiya kufrmi degan savol, siyosiy savol, bunga fiqhdan, shariatdan javob izlamagan ma'qul. Uni siyosiy ma'nodan teparoqqa chiqib turib ko'rib aytsangiz, har qanday jamiyatni ichida, har qanday tizimni ichida islom muvaffaqiyatni ko'rsatib bera oladi. Mana masalan, yo'l harakati qoidasi islom shariatida yo'q. Svetofor qo'yib qizil qo'y, sariq qil, ko'k qil, chiziq chiz o'rtaga degan gaplar yo'q. Ma'lum bir asoslar bor, lekin bular shariatning hukmlari emas. Shariatning umumiy qoidalari bor. Vala tulqu bi aydikum ila tahluka deydi Alloh taolo. O'zingizlarni o'zingizlar halokatga tashlamanglar deydi. Vala ta'kulu amwalakum baynakum bil batil deydi. Oranglarda bir-biringizning molinglarni botil yo'l bilan yemanglar deydi. Shu asos qoidalardan yo'l harakati qoidalariga amal qilsa bo'laveradi. Shundan kelib chiqadi. Qizilda o'tib ketma degani o'zingni halokatga tashlama degani. Kim qizildan o'tsa, mashinasini qizildan o'tib ketadigan bo'lsa, harom ish qilgan bo'ladi. O'lsa o'zi gunohkor bo'lib o'ladi. Chunki o'zi halokatga tashlayapti. Birovni haqini yiyapti. Narigi tomondagi odam o'tib ketish kerak. Uni ham boradigan joyi bor. U ham o'sha yo'ldan yuryapti. Unga yo'l berish kerak edi. Mana shunga o'xshagan narsalar. Demokratiya kufrmi degani yo'l harakati qoidasi kufrmi degan gapga o'xshaydi. Bunga javob berish o'zi noto'g'ri. Bu savolni berish o'zi noto'g'ri. Bunga javob bergan odam ham har ikkala tomondan ham noto'g'ri javobga tushib qoladi. Aqli farosati bor odam, shariatni bilgan odam, shariatga amal qilayotgan paytida shariat musulmonlarga foydali jarayonni ko'rsatgan bo'lsa, amal qilib yurishligini bu kufrmi deb so'ralmaydi. Chunki demokratiyaga o'zi kelishib olgan millatlar yo'q. Amerikani demokratiyasi, Galiboylarni demokratiyasi, Yevropani demokratiyasi, jinoyatchilarga joy berib, ularga ofis ochib berib, ularni davlatlarning siyosatiga aralashtirib, ag'darish uchun tuzilgan demokratiya. Sharq demokratiyasi umuman boshqa demokratiya. Demokratiyaning ta'rifi yo'q. Kelishib olingani yo'q. Demokratiya bu sehrli so'z. Ya'ni butun dunyo, masalan, Amerika demokratiyani bahona qilib butun davlatlarni o'ldirishga harakat qiladi, ya'ni davlatini buzishga harakat qiladi. Libiyani xarob qildi. Iroqni xarob qilishdi. Nima? Demokratiya deb xarob qilishdi. Arab bahori deb demokratiyani bahona qilishdi. Demokratiya kufrmi deb o'shalarga o'yin qilib beryapsiz siz, savol berayotgan kishi. Siz o'zingiz emasdir, kimdir sizga aytgandir, o'sha aytgan odamga ayting. Ular shu demokratiya kufrmi degan savolni berdirib, mamlakatlarni vayron qilishga harakat qilishyapti. Bunaqangi siyosiy sayozlikka tushmaslik kerak. Musulmon odam siyosatga o'ynamaslik kerak, dinida turish kerak. Dinida turish kerak. Shariat unga amal qilgan, buyurgan narsalarga amal qilish kerak, ulamolarga ergashishligi kerak. Aha. Muhiddin Bekjanov degan kishi, salafiylar, xavorijlar bilan do'stlik qilish haqida Imom Abu Hanifa rahmatullohi alayhi yoki Alboniy ibn Taymiyya rahmatullohi alayhi bunga ruxsat berishganmi deb savol berdilar. Siz ham savolingizda ozgina noqulaylik bor. Noqulaylik deganda mavhumlik bor. Salafiylik degan istiloh ham bir mazhab emas u. O'zlariga o'ziga nom qo'yib olgan odamlar xolos. Hozir aytganimiz singari 4 mazhabdan tashqari salafiylik. Biz salafga ergashamiz. Salaf nima degan bo'lsa shunga ergashamiz degan yangi bitta ekol. Ekolni o'zbekchasiga nima deymiz? Yangi
avlod. Yangi avlod chiqdi. Salaflarga ergashamiz. Bu gap bor. Salaflarga ergashlik to'g'risida gap bor. O'sha salaflar deganda mana haliga aytganimiz to'rtta mazhab shu aslida. To'rtta mazhabning ijtihodi. Chunki o'shalarning manbalari bizgacha to'la dinni ifoda qila oladigan darajada manbalar. Salafga ergashamiz degan da'vo bilan to'rtta mazhabni inkor qilishga urinayotgan bo'lsa xato bo'ladi. Xavorijlik u alohida mavzu. Xavorijlik bular o'zlarini jinoyatlarini Qur'on bilan bekitishga uringan toifa. Ularga ergashish to'g'ri emas. Endi Ibn Taymiya haqida ham, Ibn Qayyim Jauziy rahimahullohlar to'g'risida ham men suhbatlarim orasida ba'zida ishora qilib o'tib ketdim. Bular o'z davrlarida aytgan, mujodala qilgan, raddiya bergan toifalarga ishlatgan fikrlarini foydalanib bugungi kunda musulmonlarga qarshi ishlatayotgan toifalar bor. Xavorijlar shunaqa qilishyapti. Ibn Taymiyaning gapini olib turib musulmonlarni kofirga chiqarishyapti. Vaholanki Ibn Taymiya jang qilgan, Ibn Taymiy mujodala qilgan botiniylar, qarmatiylar, o'sha rofiziylar bugungi kundagi ahli sunna val jamoa insonlariga nisbatan qo'llanilyapti. Ibn Taymiyadan foydalanishyapti. Alloh rahmat qilsin. Muhammad ibn Abdul Vahhab rahimahulloh Navoqizul Islomni yozgan kishi, usul ustalasini yozgan zot. Alloh taolo rahmat qilsin, o'tib ketdilar. Bundan 120 yil oldin, 100 yil oldin, 100 yildan sal oldinroq shu Ibn Taymiya rahmatullohning qarashlaridan, fikrlaridan foydalanib davlat qurgan. Shu davlat hozir bor. Lekin Ibn Taymiya rahimahulloh o'zlari och, yalang'och zindonda o'tib ketganlar. U kishining fikrlaridan foydalanib Muhammad ibn Abdul Vahhab rahimahulloh neft markazida davlat qurganlar. Safo ustida neftdan tushgan pul bilan kitoblarni tekinga tarqatishib, o'sha davlat hozir dunyoda musulmonlar ichida boy davlat hisoblanadi. O'sha g'oyani egalari, ya'ni o'sha g'oyadan foydalanib davlat qurganlar safo surib o'tirishibdi. Alloh taolo musulmonlarni umrini uzoq qilsin, mayli biz unga anaqamiz yo'q, lekin fikrlar, g'oyalar Ibn Taymiyaning g'oyalari tatbiq boshqa tomonga bo'lgan. Shuning uchun Ibn Taymiya haqida ham gapirayotganda umumiy tarzda baho bera olmaslik kerak. Bugungi kundagi salafiylik bilan Ibn Taymiyaning o'rtasida yer bilan osmoncha farq bor. Buni ilmiy asosda kelajakda balki suhbat qilarmiz. Vahid Hasanov degan kishi, mazhablar paydo bo'lgandan keyin mazhablar avvalida bir-birlariga ancha qarshi bo'lishib, hatto bir-birlari bilan to'qnashuvgacha, qon to'kilishigacha borgan ekan deb eshityapmiz. Bu qanchalik to'g'ri deb savol berdi. Bu gapni asosan besunnatlardan eshityapsiz, ana reformchilardan eshityapsiz, bekor gap hammasi. Umuman bunaqa bo'lmagan. Boshqa mazhablar bilan o'sha biz aytayotgan ahli sunna va jamoaning mazhablarining farqi shunda. Xavorijlar ahli sunnaga hujum qilgan. Xavorijlar Hazrati Ali'ni qatl qilishgan. Shi'alar ahli sunnaga hujum qilgan. Hozirgi kunda ham ahli sunnaga nisbatan shi'alarning adovati bor. Lekin to'rt mazhab hech qachon bir-biriga adovat qilmagan. Adovat qiladigan mavzu yo'q bularni orasida. Endi biri Imom Shofiyni mazhabida bo'lib turib, ikkinchisi Imom Abu Hanifani mazhabida bo'lib turib, ikkita johil bir-biri bilan urushgan bo'lsa, bu mazhablar o'rtasidagi urush hisoblanmaydi. Balki ikkita johilning o'zaro mutaassibona fikrini urushi xolos. Imom Shofiy, Imom Abu Hanifaning o'tgan kunlari tug'ilgan. 150-yil sanada tug'ilgan. Abu Hanifa 150-yil sanada o'tganlar. Imom Shofiy Abu Hanifaning mazhablariga muvofiq bo'lgan yurtga kelganlarida Abu Hanifaning mazhabida namoz o'qigan. U kishining mazhablarini haq ekanligini, bir joydan chiqqanligini bular bilgan. Bugungi kundagi o'sha buzishga intilayotganlarning hammasi qayerdagi bir mutaassibni misol keltirib, mazhablarga loy otayotganlar xolos. Xuddi IShIDni ko'rsatib, islom deyotganga o'xshaydi bu gap. O'sha besunnat, xoinlar va ularni orqasidan cho'p tiqib olib o'ynatayotganlar bu gaplarni aytishgan, bu gaplarning ilmiy asosi yo'q. Imom Shofiy o'zi Abu Hanifaning shogirdlarida o'qigan. Imom Shofiyning Abu Hanifa haqlaridagi mashhur gaplari bor. Hamma fiqhda Abu Hanifaning bola chaqasi deganlar. Imom Molik Abu Hanifa haqlarida aytganlarki, agar Abu Hanifa mana bu ustunni tilla desa isbotlab beradi deganlar.
Bu nima degani? Abu Hanifa bir narsani noto'g'ri gapirmaydi. Agar gapirsa, seni fikringda noto'g'ri bo'lishi mumkin, lekin uni qo'lida asos bo'ladi. Seni ko'zingga yog'och ko'rinyapti bu. Aslida u tillo, sen isbotlab beradi. Abu Hanifa shunaqa odam degan ma'noda Abu Hanifani Imom Molik maqtayaptilar. Bu mazhablar o'rtasida bir-biriga qarshi urush hech qachon bo'lmagan. Bugungi kunga qadar ummatning birdamligi shu mazhablar atrofida. Urushganlar mutaassibona odamlar xolos. O'zini qishlog'ida bir imom boshqa bir ahli ilmni kirib kelishligini, uni qora otlik qilishligi uchun unga qarshi jang qilishligi, u uni mutaassibligi. Mazhabga umuman aloqasi yo'q. Mazhablar hech qanaqa, hech bitta o'rinda bir-biri bilan urushmagan. Ixtilof qilishi mumkin bo'lgan matnlarda o'z usullaridan kelib chiqib ixtilof qilishgan. Mana bitta usulni aytayin. Mursal hadis hanafilarda hujjat. Mursal hadis hanafilarda hujjat. Mursal nima desa, mursal as-sahabiyus anhu saqat. Sahobiy rivoyati tushib qoladi. Tobi'i masalan Ibn Sirin rivoyat qiladi. Qala Rasululloh sallallohu alayhi vasallam deb oladi. Bo'ldi. Ibn Sirin sahoba mas Rasulullohni ko'rmagan. U sahobani o'rtadagi sahobani zikr qilmasdan Rasululloh shunday dedilar deb oladi. Mana shu hadis mursal hisoblanadi. Mursal o'zi lug'atda irsal, arsala, yursiludan kelib chiqqan tezlatish. Tezda mavzuni aytib yuborish ma'nosi bo'lganligi uchun shunaqa ma'noni beradi. Yoki atlaqa shay, bir narsani tashab qo'ysa, ihmol qilsa, u narsaga e'tibor bermasa, o'sha ham mursal ma'nosini beradi. Tobi'iy sahobani tashab e'tibor bermasdan to'g'ridan-to'g'ri Rasulullohdan aytib yuborsa mursal bo'ladi. Mana shu hadis, mursal hadis hanafilarda hujjat. Shofiylarda hujjat emas, zaif hisoblanadi. Zaif hadis hisoblanadi u. Lekin Imom Shofiy mursalga 4ta 5ta shartlarni qo'ygan. Hanafilar ham aytadiki, boshqa tomondan sahobiy shu hadisni aytgan bo'lsa hujjat va boshqa dalillari bor. Ana usul, men nima demoqchiman? Imom Shofiyning o'zlarining usullari bor. U kishiga mursal hadis kelib qolgan bo'lsa, yo bu men mursal hadisi olmayman deydi. Ha Hanifa mazhabida Abu Hanifa mursal hadis ko'rsalar, boshqa tomondan aytadilarki, bu men hadisi olaman deydilar. Ana bitta masalada ikki xil usul bilan chiqib kelishyapti Rasulullohgacha. Va to'g'rishadigan narsa yo'q. Buni o'zini usuli bor, buni o'zini usuli bor. Buni ilmiy maydonda kelib o'tirsin. Mazhablar urushganligi to'g'risida gapni gapirganlar. Hammasi tuhmat, hammasi mutaassiblik tepasidan chiqib kelgan gaplar xolos. Asl mazhabga ergashgan sof ulamolarning bu ma'noda birortalarining o'rtasida jang, urush, janjal hech ham bo'lmagan. Qaytanga hali aytganimdek bir-birlarini maqtashgan. Abdulloh Husaynov degan kishi, agar bilsangiz, buyuk kitobing Sufyon as-Savriy rahimahulloh Abu Hanifaga takfir qilgan, shuni tushuntirib beringchi debdi. Bunga o'xshagan gaplar bo'lgan. Masalan, Uqaylining zuofolari, zuofolar degan asarlari bor. Zaiflar ichida Abu Hanifa rahimahullohga nisbatan bunga o'xshagan gaplar bo'lgan. Bular o'z zamonasining, o'z tengdoshlarining bir-birlari o'rtasidagi muomalalariga kiradi. Bularni hammasini aslini umumiy maydonga olib chiqib surishtirib chiqsangiz, keyinchalik bu narsalar bir-biridan oqlagan. Masalan, Abu Hanifa Bag'dodda yashaganlar, Sufyon as-Savriy bilan oralarda ancha masofa bor. Bular bir-birlarini ko'rishgan paytida yarim soat, bir soat, bir kun gaplashishar. Lekin asosiy gap gaplasha olmaydi. Faqat kimdandir kelgan gapga nisbatan Sufyon as-Savriy Abu Hanifa to'g'rilarida gap gapiradi. Bitta misol, Sufyon as-Savriy Himista imom bo'lib turgan paytlarida Abdulloh ibn Muborak Imom Buxoriyning ustozlaridan, Imom Buxoriyning shayxlaridan Abdulloh ibn Muborak kelib Sufyon Savriyga uchraydilar. Qayerdan kelyapsan? Xorasondan kelyapman. Bu Iroq Kufada sizlar tomonlarda bitta Abu Hanifa degan odam chiqibdi, bid'atchi. Taniysanmi? Deganlar. Desa Abdulloh ibn Muborak aytganlarki, indamadim deganlar. Keyin uyga ketdim. Uyimga borib o'sha o'zlari bor tushgan joyga. Qo'limga daftar qalam olib Abu Hanifaga tegishli hadisdan ijtihod qilingan bir necha masalalarni kitob qilib yozdim. Keyin shom namoziga bordim. Kitobni qo'limga yengib qo'yib olganman. Borsam, Sufyon Savriy ozon aytib turgan ekanlar. O'zlari imom.
Kolumda kitap görüp, kanak kitap dediler degenler. Kitabı alıp açıp, masalalarını görüp, hadis bu. Bunge Numan atayla gözgeller. Abu Hanife emez, Numan de gözgeller. Numan bu hadisten manu fikhini aldı. Bu hadisten manu fikhini aldı deyip, 62 yakın masalanı turgen cayları da kızıkıp, yani yengiler yıksın namaz okup, namazdayken okup, yani kitabı okup, Abdullah bin Mübarek'in çakırıp, bu Numan kim degenler? Abu Kufa'daki bir imamlardan. Cüddeyem fakih adam eken, cüddeyem acayip insan eken, mahkem etegen tut degen. Abdullah bin Mübarek ki. Şimdi Abdullah bin Mübarek etkenler ki hele asırda sokken bid'atçı degen Abu Hanife şu degen. Degen de Sufyan Sevri etkenler ki attang biz o adam hakkında eşitip hata fikri eşitken eken biz. Fikrimizi doğrulaşımız gereken degen. Siz etiyetken gepler ta Abdullah bin Mübarek bilen kuruşma gün geçir bugün rivayetler. Bunga kuşagen narsalar köp. Uşan için ümmet icma sıfatı da tan ogen adamlarını gen ispeten tanqidlarının barchasi taşıladı. Ümmet icma kigen. Abu Hanife'nin müştehidi mutlaqligiga, İmam Şafii'nin müştehidi mutlaqligiga, İmam Şafii hakkında hangi gaplar var? Korkak adam bugün, halifene aldı da gap oyunu kılıp kaçıp gitgen degen gaplar. Bir meçhide kirgen de o kişinin uru buldurup koyuştu degen gaplar. Bunların hepsi ilmi daireden pastdagi gaplar. Bel astı gaplar. Ularının itibarı yok. Ve bularını örneğe ondan göre küçülü ve kuvvetli gaplarını, ulamalarını, gaplarını keltirişken bular ümmetine kanaat hasıl kıldırdı. Halbuki size etken gaplar cizgi okşagallarının hepsi demek öz ispatını başka yoldan topke. Akmalbek Akhunov deyken bir şey. Assalamu alaikum ustaz. Abu Bakr radıyallahu anh'ın halifelik davrida 80 sahabani Vizantiya imperatori Irakga elchi qilib yubordi. Elchilarning qabullagan imperator ularning oldiga bir sandiq olib kelib qo'yadi. Sandiqning ichidan bir suratni chiqarib ko'rsatadi va bu kim deb so'raydi. Sahobalar rasmni tanimasligini aytishadi. Shunda ularga bu odam otaligini aytadi. Ikkinchi rasmni chiqaradi va uni ham kimligini aytadi. Uchinchi, to'rtinchi, beshinchi barini birma-bir rasmini qaysi payg'ambar ekanligini aytadi. Oxiridagi rasmni ko'rganda sahobalar qotib qolishadi va bu rasm payg'ambarimiz Muhammad sollallohu alayhi vasallamning rasmi ekanligini aytishadi. Shu rasmda payg'ambarimiz go'yo tirikday qarab turgan bo'ladi. Sahobalar imperatordan qayerdan olganini so'rashadi. Debdilar-da shu savollarni oxiri kelmay qoldi bizga. Davom etavering. Yo'q ekan savollar. Shu savol yo'q bo'ldi, keyingi to'xtaling. Ken safar so'ragandilar, shu bo'lgan narsami, bor narsami shu. Ya bilmadim men ham bu mavzuni. Vahid Hasanov degan kishi, mazhablar olimlari o'z davrining siyosiy rahbarlariga yo'liga yurishganmi? Misol uchun o'sha davr siyosiy rahbarlari Qur'onni maxluq deb hammani aytishga, hamma katta olimlarni majbur qilishgan. Fatvolar chiqarishganlik voqealari bor. Shu holatlar bo'lganmi debdi. Bo'lgan. Siyosiy bosim doim ummatni tepasida bir balo sifatida bo'lgan davrlarda, lekin ummatni fidoiylari dinini bosimlariga xizmat qildirmagan, u bosimlardan chiqishga intilishgan. Bu degani doim janjal tepasida bo'lishmagan, imkon qadar hukumat doirasi bilan muomala qilishlikka urinilgan. Ahli sunna va jamoani aqida matnlarini ko'rsangiz, siyosiy doiralarga nisbatan qurol ko'tarishligini ahli sunna val jamoa qattiq qoralaydi. Ahli sunna val jamoaning boshqa adashgan firqalardan farqi siyosiy rahbarlarga ummat musulmonlarni tepasida turgan o'sha xalifalar, amirlar, sultonlar, podshohlarga nisbatan qurol ko'tarishlikni xavorijiylikni belgisi deyishgan. Ibn Taymiyyani ham alohida shu mavzuda gaplari bor. Ahli sunnaning asosiy xususiyatlaridan bittasi rahbarlarga qilich ko'tarmaslik degan. To'g'ri til bilan tushuntirilgan. To'g'ri tilda tushunmasa sukut qilingan, chekaga chiqilgan, sabr qilingan. Lekin rahbarlar bilan doimiy ma'noda aloqa bilan bo'lib, maslahat bo'lsa maslahatlashib turishlik bo'lgan. Abu Hanifaning shogirdlari Abu Yusuf alohida xalifalarga kitobul xaroj kitobini yozib bergan. Ya'ni xaroj odamlardan zakot olish, xaroj olish, soliq masalalariga tegishli hamma narsani batafsil keltirgan. Chegaradan qanaqa mol kiritiladi, qancha soliq berish kerak, moldan qancha olinadi, yerdan qancha olinadi, yer qancha soliq to'lanadi, shularning hammasini
Kitobi harojda dalillar bilan keltirib xalifaga yozib bergan. Xalifaning taklifi bilan. Ular bilan bo'lgan aloqa. Abu Hanifani o'zlari o'zlarining shaxsiy fikrlari bo'lgan siyosiy ma'noda. U kishi o'sha Abbosiylar davridagi xalifalarni o'rniga Zayd ibn Ali'ni xalifa bo'lishligini siyosiy ma'noda fikrlagan odam bo'lgan. Buni din ma'nosida tushunmagan. Abu Hanif har bir odamni o'z davrida yashayotgan davrida siyosiy fikri bo'ladi. Siyosiy fikr diniy fikr degani emas, diniy ijtihod fikri degani emas. Abu Hanifa o'zini shogirdlariga ilm berayotgan paytida Qur'on, hadis, sunnat orqali tushunadi va ular undan o'sha doiradan chiqmaydi. Lekin siyosiy qarashlar mavzusi bo'layotgan bo'lsa, uni o'zini ijtihodi bo'ladi. Uni ijtihodini keyingi ummat siyosiy ijtihodini din sifatida olish olmasligi majbur emas. Abu Hanifani boshqa bir odamni hozirgi xalifani o'rniga turishligi va uni moliyalashtirishga uringanligi va bu borada mavjud sultonni gapiga kirmaganliklari bular hammasi siyosiy qarashlar. Diniy, ijtihodiy, mazhab qarashlari emas. Va bu borada u kishi zindonga solinganlar, ba'zi rivoyatlarga ko'ra zindonda vafot topganlar, ba'zilarida uylariga borib qo'yib yuborilgan, keyin vafot topganlar bu mavzuga kirishib, men ko'p duchor bo'lganman, ba'zi siyosiy qochqinlar, bugungi kundagi siyosiy qochib Yevropada dinsiz bo'lgan, asosan musulmonlarning yomon otliq qilayotgan yurtlarga borib, o'zi anketa to'ldirib, biz sizga xizmatga tayyormiz deb boshpana olgan odamlar o'zlarini Abu Hanifaga o'xshatishyapti. Hech ham o'xshashmaydi ular. Abu Hanifa kaltak yeb, zindonda yotib, qo'yib yuborgan taqdirda ham yurtidan qochib, Vizantiyaga qochib, kofirlarga xizmat qilmagan. Bo'larish bo'ldi deb xalifaga qarshi askar to'plattirmagan. Dunyo qarashi siyosiy fikri bo'lgan. Siyosiy fikr bilan qarshi chiqqan o'zini yurtidagi ba'zi holatlarga, lekin uni din sifatida odamlarga targ'ib qilib, atrofiga odamlarni to'plab buni ag'darish kerak demagan. Mana shu nozik narsaga e'tibor berish kerak. Juda ham bundan ustamonlik bilan foydalanmoqchi bo'ladi. O'sha Angliyaga borib boshpana olgan, Amerikaga borib turib musulmonlarni ustidan kulayotgan, yana boshqa joyga borib turib boshpana olib, ularni anketasini to'ldirib, ularga labbay deb musulmonlarni ustidan kulayotganlar Abu Hanifani tirnog'iga arzimaydi. Abu Hanifa kalta yegan, zindonda yotgan qo'yib yuborsa o'zini yurtida uyda yurgan. Vizantiyaga qochmagan, boshpana so'rab. Ha, endi Najoshini oldiga sahobalar qochgan bu shunda. Najoshini oldiga qochgan Rasululloh aytganlar uni. Najoshini oldiga boringlar deb. Musulmon odam diniga amal qila olmay qolgan taqdirda imkon qadar diniga amal qiladigan musulmon yurtlarga borish kerak. Chunki musulmon bo'lmagan yurtlarda islomga qarshi shunaqangi figuralarni to'plashyapti. Adashgan firqalarning 99%ini ofisi Angliyada. Nima qiladi o'tdi Angliya? Nima? Angliyaga nima foydasi bor? Angliya nima, xalifami? Musulmon o'lkami Angliya? Demokratiya qurol qiladi xolos. Mana bugun ko'ryapmiz Turkiyada bo'lgan vaziyatlarni. Shu siyosiy o'yinga o'ynagan narsalarni dinga aralashtirmaslik kerak. Abu Hanifa rahimahullohni diniy qarashlari, ya'ni siyosiy qarashlari bo'lgan. Siyosiy qarashlari din sifatida naql qilinmaydi bizga. Meni ham o'zimni siyosiy qarashlarim bor. Sizni ham o'zingiz siyosiy qarashlaringiz bor. Siyosiy qarashingizni hurmat qilaman, qo'shilmayman. Meni siyosiy qarashimni hurmat qiling, qo'shilmang. Majburlamayman sizni. Kim siyosiy qarashga kuchli bo'lsa, u atrofiga odam to'plab siyosat qilyapti. Yuraversin. Men siyosatga kirmayman, misol uchun. Abu Hanifa siyosiy qarashga ega bo'lgan, lekin u siyosiy qarashlarini din sifatida naql qilmagan. Qaytanga ana tahoviy o'zlarining aqida matnlarini yozayotganlarida bu aqida Abu Hanifaning, Imom Muhammadning, Imom Abu Yusufning, shularning aqidalari deb boshini muqaddima qilgan. Davomida yozadiki, rahbarlarga qilich ko'tarmaymiz biz degan. Mana ahli sunnaning aqidasini rivoyati shu. Abu Hanifaning ba'zi ijtihodlari, siyosiy ijtihodlari o'zlariga tegishli bo'lib qolaveradi. Bu ham mavzu uzunroq, kelajakda yana inshaalloh gaplasharmiz. Alloh taolo umr bersa, imkoniyat bersa, xudo xohlasa.
Abdulla Tohirjonov degan kishi haqqimizga duo qiling ustozimiz musofirchilikda yuruvdik oldindan rahmat aytdilar. Alloh subhanahu va taolo sizlarni safaringizni behatar qilsin, g'animatlarga Alloh taolo o'zi erishtirsin. Bizni ham haqqimizda duoda bo'linglar, ota-onalaringizni, yaqinlaringizni oldiga yaxshilik bilan, xayriyat bilan yetib kelishni nasib qilsin. Allohning omonatida, ibodatda bardavom bo'linglar. Mo'min Ergashboyev degan kishi, assalomu alaykum. Domla, mazhabni, mazhab ushlashni hukmi nima? Mazhabdan mazhabga o'tish mumkinmi? Debdilar. Shu mavzuni qaytadan eshitasiz. Biz aytdik bu haqida, inshaalloh. Kech kelibdilar shekilli. Koja Jaylaviy degan kishi, assalomu alaykum. Tahorat qilib mahs kiydingiz. Tahorat singandan keyin mahsiga mahs tortdingiz. Bu holatda mahsini yechdingizda oyoqni yuvib qo'ydingiz. Tahoratga o'tadimi debdilar. Yo'q, yo'q. Agar mahsiga mahs tortgan bo'lsangiz, tahorat yetsangiz qaytadan tahorat qilasiz. Oyoqni o'zini yuvib qo'yib bo'lmaydi. Agar shunaqa, Abdusattor Axonov degan kishi, Imom Abu Hanifa rahimahulloh dedilar. Kimda-kim men Rabbimni osmonda yoki yerda ekanligini bilmayman desa kufr keltiribdi. Imom Abu Hanifa shunday degan, iltimos tekshirib bering deganlar. Bu o'sha Alloh har yerda, Alloh hamma joyda yoki qattaligini bilmayman deyishlik uzrga o'tmaydi. Aqidada bilish kerak. Alloh taoloni o'zi sifatlaganidek sifatlash kerak. Lekin oldingi suhbatlarimizda ham aytdik, bu ma'noga, bu mavzuga kirishlik ancha ilmiy iqtidor talab qiladi. Aytayotgan odam ham, savol berayotgan odam ham, unga javob berayotgan odam ham saviya ma'nosida ma'lum kitoblarni ko'rib chiqqan bo'lish kerak. Men hozir ba'zi gaplarni gapirsam tushunmay qolishingiz mumkin va o'sha tushunmay qolganligingiz uchun fitnaga tushishingiz mumkin. Alloh subhanahu va taologa qayerda degan savol noto'g'ri. Alloh taologa qayerda degan savolni beradigan zot emas. Chunki qayerda degan narsa savol makonga dalolat qiladi. Makon Alloh subhanahu va taolo yaratgan maxluqlardan. Alloh taolo u yaratgan narsalarini ichida bo'lmaydi. Qur'oni Karimda istavo alal arsh. Arshga istivo qildi degan ma'no bor. Va huwa ma'akum aynama kuntum bor. Alloh taolo qayerda bo'lsanglar sizlar bilan birga degan oyat bor. İlayhi yas'adu kalimu tayyib bor, ya'ni unga kalimu tayyib ko'tariladi, val amali solih yarfa'u, yaxshi amallar ko'tariladi. Bularni hammasini ko'tarib topib kelsangiz, Alloh taolo o'zini sifatlagida sifatlaymiz, lekin bularni birortasini bandani kayfiyatida tushunmaymiz deyiladi. Allohga makon isbot qilmaymiz deymiz. Biz Maturidiy aqidasiga ko'ra makon isbot qilishlik Allohga nisbatan mahluqni sifatini berish bo'lib qoladi. Nima uchun? Maydonda aqliy mujodala bo'lib turgan paytida dushmanga qarshi Alloh arshda desangiz, arshni tepasida bo'lsa, arshdan pastda Alloh yo'qmi degan savol beradi. Sahobalar bermagan bu savolni, sababi ular tushungan, bu mavzularga kiradigan mavzu emas. Bu Alloh taoloning o'zini mutashobih oyatlari deyishgan. Undan keyingi aql bilan, falsafa bilan kelgan odamlarga Imom Maturidiylar shunaqangi isbotlashgan. Allohga makon isbot qilib bo'lmaydi. Alloh taolo buni aytayapti. Arshni yaratganligini aytayapti. Ba'zi o'rinlarda ba'zi oyatlarni ta'bil qilish kerak, zarurat bor. Chunki bir oyat ikkinchi oyatni tasdiqlash kerak, inkor qilmaslik kerak. O'sha ma'noda gap bor. Abu Hanifa rahimahullohni bu gaplarini o'zini chiqarib, mana shunaqa deganlar degan gapni keltirib, Allohni osmonda arshni ustida o'tiribdi degan gapni gapirmoqchi bo'lganlar adashadi. Yana ba'zi rivoyatlar bor, Abu Hanifaga nisbat berilgan. Buni Bayhaqida yo Dorimiyda rivoyat qilingan va uni zaifligini aytilgan. Abu Hanifaga tegishli emasligini ham aytilgan. O'shaning uchun bu narsalarga bu mavzuni ko'tarayotganlar bizni o'sha mutashobih oyatlar mavzusidagi suhbatimizdan keyin bir bola Facebook'da o'zini sahifasida shunaqa juda ixtiloflarni qo'zg'abdi. Hammasi hali loydan haykal yasab olib, haykal bilan urushganga o'xshagan gap. Oldimizga kelsin, o'tiraylik, gaplashaylik, kitob qo'yib gaplashaylik. Qo'llardan kelsa, bizni noto'g'ri gapirganimizni isbotlab berishsin. Allohga makon isbot qilib bo'lmaydi. Chunki Alloh o'zi yaratgan narsaning ichida bo'lmaydi. Oyatlarni ta'vil qilib bo'lmaydi deb muhaddislikni da'vo qilib aytayotganlar muhaddislarning gapini aytayapti, lekin o'zi muhaddis emas. Lekin shunaqa gaplar bor, ta'vil qila olmaysiz. Fissamo, misol uchun.
Fissamo degani nima degani esa osmonda deydi. Fi osmonning ichida degan ma'nosida. Ular nima deydi? Yo alassamo deydi. Fini alaga ta'vil qilaman deb. Ta'vili siz qayerdan ekansiz-ku deysiz. Mana ta'vil qilmasa bo'lmaydigan oyatlar bor. Ta'vil qilmasa bo'lmaydigan oyatlar borligi uchun aqidada mazhab chiqqan. Ta'vil qilmaydigan sarohatan oyatlarda mazhab yo'q. Hamma bir. Masa fissamoda fini birlamchi ma'nosi zarfiyat. Osmonning ichida degan bo'lib qoladi. Alloh taolo osmonning ichida bo'lishi mumkin emas. Bu Allohga nisbatan mahluqni sifatini berib qo'yish bo'lib qoladi. Fissamoni hamma birdek alassamo deb ta'vil qiladi. Demak, ta'vil bor. Shuning uchun bu mavzularga kirishadigan odam qo'lida quroli bilan kelsin. O'tursin, o'qigan narsasini ko'rsatsin. Nimani o'qidi? Ulug'ni o'qidimi? Misol uchun Bayhaqiyni asmo sifatini o'qidimi? Aqidadan qaysi matnni yodlagan? Qur'ondan qaysi oyatlar haqida gaplashyapti? Kalomni biladimi? Mantiqni tushunadimi? O'shunaqa mavzu bo'lsa kelsin. Men o'zimni juda katta ahli ilm, hamma yo'lni dondirib tashlayman demayman, lekin bu mavzu bo'yicha taxassusimiz, mutaxassisligimiz. O'tirib gaplashadigan bo'lsak, gaplashamiz. Facebookda yozib charchadik bularga. Facebookda Shu Abu Hanifaga shu gapni gapirgandan keyin so'rashgan. Va huwa ma'akum aynaman kuntumga nima deysiz desa, Abu Hanifa aytganlarki, u xuddi senga xat yozayotganga o'xshagan gap. Xat yozgan odam men san bilan birgaman desa, san bilan birga bo'lgansingar-ku bu degan. Deganmi? Ha degan. Keyin men savol berdim. Demak, Abu Hanifa ta'vil qilgan ekanlar-da. Desam qochib ketdi. Bu savolga umuman javob bergani yo'q, bera olmaydi ham. Bular hammasi ko'chirmachilar. Bular ilmiy asosdagi odamlar emas. Bularni orqasidan qo'zg'ayotgan o'sha ma'lum bir baqroqlar bor. Ovozi baland ko'tarib bularni surnay qilib chalayotganlar bor. O'shaning uchun o'sha surnaylarga e'tibor bermaslik kerak. Men oldindan ba'zi suhbatlarni aytib berganman. Hazrat bilan bo'lgan voqealarda uni ham kelajakda ham aytarmiz u. Shuncha e'tibor bermaylik ularga. Biz ahli sunna val jamoa aqidasidagi musulmonlarimiz, mazhabda Hanafi mazhabidamiz, Shofiiy, Maliki, Hanbali mazhablaridagi birodarlarimizni ehtirom qilamiz, ularning yo'llarini haq deb bilamiz, aqidada Maturidiymiz, Ash'ariy aqidasi ham borligini e'tirof qilamiz. Shu bizning yo'limiz. Allohga nisbatan makon bermaymiz. Qayerdaligini bilmaymiz demaymiz biz. Alloh taolo. Qayerda degan savolga loyiq zot emas deb bilamiz. Tushunarlimi? Unga makon isbot qilmaymiz. Alloh taolo o'zi Qur'onda o'zini sifatlagandek sifatlaymiz, kayfiyatini o'ziga havola qilamiz. Xo'p. Tanat Arun Xanulu degan kishi, ya'ni aqidada taqlid yo'q, lekin amalda bor deb so'roq qo'ydilar. Savolni to'liq tushunmadim. Uzilib qolmadikmi? Yo'q. Aqidada taqlidni tanqid qilishgan, aqidani yaxshi o'rganish kerak. Aqidada uzr yo'q. Hattoki aqidada insonning zehniga noma'qul, tushunarsiz bo'lib qolgan fikrni ham bir chekkaga surib, deb o'rganmay tashab qo'yish ham kufr deyiladi. Waqafa kufrun. Bir mavzu to'g'risida tushunmadi aqidada. Allohning sifatlari to'g'risida, qadar to'g'risida, payg'ambarlar, oxirat, qabr to'g'rilaridagi fikrga sof aqidani o'rgana olmayapti. Nima qilish kerak? Darro bir ahli ilmga borib o'rganish kerak. Ungacha e'tiqodna bima haqqun indalloh va la havla va la quvvata illa billah. Allohning nazdida nima haq bo'lsa, shunga e'tiqod qilaman. Allohdan boshqada havl yo'q deb e'tiqod qilib olish kerak, to u ilmni o'rganguncha to'xtamasdan o'rganib olish kerak. Boshqa mavzularda, ya'ni fiqhiy mavzularda taqlid ki aksar insonlar majburmiz chunki ilmimiz yo'q. Ilm bo'lgan paytida taqlid unga to'g'ri bo'lmay qoladi. Hadislarni yaxshi o'zlashtirgandan keyin uni ixtiyori o'zida. Faqat o'shani ham hali aytdik, ulamolar aytadiki, o'zi bilsa o'zi qilsin amal. Boshqalarni ham taqliddan chiqishga majburlamasin chunki ilmi yo'q odam taqliddan chiqsa adashadi. Fiqh masalasida. Tohir Vohidov degan kishi o'zlarini devonalar deb atovchi, ya'ni Naqshbandiyaga ergashgan bir firqa bor. Ularga nima deysiz debdilar. Tasavvuf haqida agar so'rayotgan bo'lsangiz, tasavvuf shariatda tasavvuf yo'nalishi bor. Naqshbandiya tariqati haq tariqatlardan, ularni haq yo'nalishda aqidada, fiqhda va ruhiy tarbiyada o'zlarining yo'nalishlari bor. Endi kimdir o'sha samo qilib yoki
küfür gaplarını gapirib, har xil noma'qul ishlarni qilayotgan odamlar o'zini Naqshbandiyaga tasavvufga nisbat berayotgan bo'lsa, u ularni ta'assubi xolos. Naqshbandiya tariqatini, tasavvuf tariqatining botil ekanligiga dalolat qilmaydi. Buni ajratib olish kerak. Shaxsni o'zini xatosi bilan tariqatga xato nisbat bermaslik kerak. Obid Sulton Muhammad degan kishi, ustoz Abdulvali Qori haqida ma'lumot bersangiz iltimos qildilar. Abdulvali Qori aka haqlarida ko'p eshitganmiz. Men o'zlari bilan ko'rishmaganman. U kishiga hozirgi kunda hayotmi, hayotmasliklarini ham bilmayman. Agar o'tgan bo'lsa rahmat qilgan bo'lsin. Hayot bo'lsa Alloh taolo najot bersin. Lekin u kishini din to'g'risidagi yo'nalishlari, din mavzusidagi fikrlari siyosiylashtirilgan fikrlar edi va u kishidan ta'sirlanib faqat shu kishini fikrlari bilan dinni tushunib boshqa tomondan ma'lumot o'ziga boyitib dinni o'rganmagan odamlarni ko'pida shunaqangi mutaassiblik, ta'assub yuzaga kelib qolgan. Faqat shu qorakani gapiga, faqat shu falonchi qorakani gapiga degan fikr bo'lib qolgan. Bu menimcha ta'assub to'g'ri emas. Ilm o'qish kerak, o'rganish kerak. O'tgan bo'lib ketgan o'tganlarni rahmat qilsin. Qolganlarga Alloh taolo najot bersin. Lekin din bitta shaxsda jamlanmaydi. Masalan, men o'zim shaxsan Shayx hazratlarini shogirdlik sifatida 16 yil atrofida yo'llarda turdim. 20 ga yaqin kitob o'zim kotiblik qilib tarjima qildik. Shogirdlar bo'lgan. Hazratni o'zlarini xususiyatlari shu ediki, hamma gap meni gapim demasdilar. Men nima desam shu gap demasdilar. Shunaqa masalalar kelib qolardi. Masalan, dushanba, seshanba, chorshanba, payshanba darslari bor edi. Men 4 ta darsda qatnashardim. Dushanba fiqh, seshanba tasavvuf, ruhiy tarbiya. Çarşamba muhaddislar, hadis, payshanba ham fiqh edi. Dushanbada ba'zan tafsir ham o'tganmiz. O'shanda dars tugagandan keyin bir mavzuni o'rtaga tashardilar. Mana mana shu mavzu borasida nima deysizlar? Bilganlar aytardi, hazrat qabul qilardilar. Hech kim bilmasa o'rganinglar, falon-falon kitoblarga qaranglar deydilar. Dinni shaxsiy, faqat shu hazrat aytgan gap deb qolishimizga rozi bo'lmasdilar. Mana shu kitobni sizga ko'rsatdim. Shu kitobda ikkita shogirdlarini maqolasini alohida kiritganlar. Ikkita shogirdlarini. Bittasi Aloviddin Xofiy, Samarqandlik birodarimiz, bittasi shu Beruniy, Hamidulloh Beruniyning maqolasini. Hazratda shunaqangi xususiyat bor edi. Ya'ni din shu. Endi siz so'rayotgan shaxs Alloh taolo najot bersin, u kishini shogirdlari faqat kasetadan u kishini eshitgan, mehrobdan eshitgan, yonma-yon o'tirib o'qimagan. O'qigan shogirdlarini men yaxshi bilmayman. Kim u kishida o'tirib 5 yil 6 yil o'qigan bilmayman. Unaqa shogird ko'rmaganman hali. Lekin asosan hammalari mehrobdan turib eshitishgan va shu bilan hamma haq shu odamda degan tushunchaga borib qolgan. Va shu bilan boshqa odamlarga nisbatan adovat qo'zg'ashdan boshqa ishga yarashmayapti bugungi kunda ham. O'sha narsadan ehtiyot bo'lish kerak. Ilm ahliga nisbatan hurmatimiz doim shu ma'noda, lekin dindan siyosiy maslak sifatida foydalanishga urinishdan chetda bo'lish kerak. Xo'p. Baxtiyor Mamatov degan kishi, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Domla, mavlud haqida ham gapirib bersangiz, turadigan joyini asosan debdilar. Mavlud haqida gapirdik. Buni ha deb qaytarmasak yaxshi bo'lardi. Oldingi suhbatlarimizda bor. Mavlud ijtimoiy bir majlis. U majlisni salovat aytib dini diyona suhbatlardan gaplashib, odob axloq to'g'risida Qur'on tilovat qilish, siyrat o'rganish ma'nosida muammosi yo'q. O'rni turadigan joydagi ixtiloflar to'g'risida bizni hamdarsimiz Hasanxon qori Yahyo o'g'illari alohida Mavludni kitobini yozganlar. Mavlud tarjima qilib, Barzanjiyni tarjimasi va ichida sharhlarini turish mahalli qiyomni ixtilofi to'g'risida ham anchagina joy ajratganlar. Iloji bo'lsa shunga bir ko'z tashlansa yaxshi bo'ladi. Muhiddin Nishonkulov degan kishi, bir mazhabni ushlab ikkinchisiga zaruratda o'tsa bo'ladimi? Nima bo'ladi debdilar. Bu talfiq aytdik buni. Bunga hammaga ixtiyor berilmaydi. Bunaqa narsalarda diniy idoraga o'xshagan diniy mas'ullar, diniy mavzularga ajrab chiqqan jamoalar, jamoaviy shakldagi insonlarga ruxsat beriladi. Ya'ni ular qiladi bunaqa narsalarni fatvo mavzusida. Haligi fatvoga jur'atli qilib o'zicha fatvo beradiganlarni xatari shunda. Oldindan bir savolga shunga javob bergan edik.
O'shani 24-26 yoshli bolani jur'at qilyapganidan ko'rib gapirdik. Bir odam o'zicha xohlagan masxabga o'tib sakrab ketavermaydi. Xatarlari bor. Men bitta misolni keltirganman oldin. Yana hozir qaytadan mu'minga eslatma foyda bo'ladi. Eshitmaganga yangilik bo'lsin. Bitta misol keltiraman. Masalan, nikoh masalasida. Nikohda Hanafilarda guvohlar shart, lekin vali shart emas. Valini shart qilmaydi Hanafilarda. Guvoh shart. Shofiylarda vali shart. Vali bo'lishligi shart, guvoh shart emas. Endi bir odam chiqsa-da aytsa-ki, mana Hanafilarda vali shart emas ekan. Deb bir qizga aytsa, seni valingdan so'rashimiz shart emas Hanafilarga ko'ra. Sen menga rozi bo'lsang bo'lsa, bo'ldi desa, bu bitta masalani oladi, ikkinchi masalada darrov Shofiylarga o'tadi-da, Shofiylarda nima edi? Guvoh shart emas edi unda. Shofiyga ko'ra seni nikohimga olish uchun guvoh shart emas desa nima bo'ladi? Vali ham kerakmas, guvoh ham kerakmas. Sen menga tega qol deydi, dabdala bo'ladi hamda yo'q. Zino bo'ladi. Mana ikkala mazhabdan ham oldi. U mazhabdan vali kerakmas degan gap oldi, bu mazhabdan guvoh kerakmas oldi. Mana mana shunaqangi bitta misolda ko'rsatyapman. Bunga o'xshagan misollar ko'p. Bu amal fiqh juda xatarli, ehtiyot bo'lish kerak, shuning uchun ahli ilmga ergashish kerak. Bitta mazhabda turadi. Mana taloq, nikoh masalalari, savdo sotuq masalalari, shunga o'xshagan masalalarda harakat qilish kerak bitta mazhabda yurishlikka. Zarurat bo'lib qolganda diniy mas'ullarga borilsa, boshqa mazhablarga sharoitga qarab, oilasiga qarab, farzandiga, ijtimoiy kepchisiga qarab boshqa mazhablarga, hatto zohiriylarni, hatto Ibn Taymiya rahimahullohning gaplarini olib bo'lsa ham, nikohlash imkoniyati bo'lsa ilinadigan. U nikohlab qo'yish ularning vazifasi, ommaning vazifasi emas. Ko'chadagi har qanaqa odam Ibn Taymiya 3 taloqni 1 taloq degan deb nikohlab qo'yavermaydi. Uni nikohiga suyanilmaydi. Tushunarliga, demak mazhab masalasida ham unaqa yengil qaramaslik kerak. Hali ko'pmi? Bor. Mo'min Ergashboyev degan kishi, Imom Buxoriy boshliq bir qancha ulamolar Imom Abu Hanifani tanqid qilgan, hatto kofirga chiqarganmish. Bu haqiqatmi deyishdi? Buni ham shu besunnatlar tarqatyapti. Besunnatlarni Turkiyada bir sig'ingan dodasi bor. O'shani gapi u. Uni sharmandasini chiqarib bo'lishdi Turkiyadagilar, Turkiyadagi ahli ilmlar, o'sha Mustafa Islom o'g'li degan bir razil xoin shiyalikdan sotilib kirib kelgan bir odam bor. Uni dadasi ham oq qilgan, biz shaxsan kuzatganmiz. Shu odam tarqatyapti u gaplarni. Kitoblarda bor, tarix kitoblarida bor. Shunaqangi narsalar, murtad bo'ldi, kofir bo'ldi, tavbaga chaqirildi, keyin o'ldirildi, bo'lmaydi degan gaplarni gapirganlar bor. Lekin bularni haliga aytganimdek, ba'zan shunga o'xshagan gaplar gapirilib, keyin haqiqat ayon bo'lgandan keyin ular biz noto'g'ri qilibmiz degan joylari ham bor. Imom Buxoriy rahimahullohni aynan Abu Hanifaga nisbatan bu gaplari Abu Hanifani shaxsan o'zlari bilan ko'rishib gaplashmaganliklari sabab bo'lgan. Rivoyat ma'nosida Abu Hanifani olgan usullari, ya'ni usul hali aytdik biz. Imom Buxoriyning hadis to'plash usullari eng qattiq kuchlik usul hisoblanadi. Ya'ni qattiq, jiddiy, qiyin usullarni qo'yib olganlar Imom Buxoriy. Imom Buxoriyda bir hadisni rivoyat qilayotgan paytlarida roviylarni o'zaro ko'rishganligiga ham guvoh talab qilganlar. Masalan deylik, misol aytaman men. Aniq emas, lekin misolda osonroq bo'lsin. Urvat ibn Zubayr Oysha onamizdan rivoyat qildi degan bir hadis, Shu hadisni rivoyat qilayotgan Urva Oysha radhiyallohu anhu bilan bitta shaharda yashaganligiga guvoh kerak Buxoriy uchun. Va birga ko'rishganligini ko'rgan odamni topmaguncha bir rivoyatni olmaydi. Imom Buxoriyning usullari shu. Imom Muslim buni tanqid qilganlar. Imom Muslim Imom Buxoriyni tanqid qilganlar. Bu qanaqasi deganlar. Hay, birga yashaganligiga aql kifoya qilsa bo'ldi-da, uni bunaqa har bitta odamni ko'rishganligi qanaqa guvoh topamiz? Urvani ammasi bo'lgan Oysha bular ko'rishganda degan Muslimning shartlari shunga ko'ra yengilroq. Yashaganligini faraz qilsa bo'ldi. Bitta shaharda yashaganligini va ko'rishganligini ehtimoli bo'lsa bo'ldi roviylarni. Imom Muslim olaverganlar. Imom Muslimning mana shu yengil qaraganlari sahihlikda Buxoriydan keyingi o'ringa tushirib qo'ygan sahihlarini.
Endi Buxoriyda shunaqangi shart turibdi. Shunaqangi qattiq kuchlik shartini talab qilgan inson Abu Hanifaning ko'ga chiqargan ijtihodlarini qabul qilmasligi ayon o'zi. Chunki unaqangi shartni faqat o'zlari qabul qiladilar. Bunaqangi qattiq mas'uliyat, qattiq talab Buxoriyda bo'lgan. Shuning uchun ularning o'rtasidagi gaplarni orasiga kirmaslik kerak. Ikkita otni o'rtasiga tushgan echki tepkini yegandan keyin o'nglanmaydi. Shuning uchun ularning o'rtasiga tushmagan ma'qul. U gaplarni gapirayotgan mana echkilar haqiqatda besunnatlar. Ular hech narsaga arzimaydi. Men oldin ham aytganman, din haqida, diyonat haqida, ulamolarning o'rtasidagi gaplar haqidagi gaplarning birortasini olib bo'lmaydi. Ularning gapiga quloq solib bo'lmaydi. Dinni dindorlardan olish kerak. Ularning hammasi ma'lum, oilasini ham bilamiz, boshqasini ham bilamiz, fosiq odamlar. Shuncha ularning gaplariga e'tibor qaratmanglar. Hop. Anvar Erkinov degan kishi, assalomu alaykum. Tajvidni qayerdan o'rgansam bo'ladi? Ustozsiz o'rgansa ham bo'ladimi? Hozirda onlayn video kurslardan o'rganyapman. Shu to'g'rimi? Qur'onni yodlagim kelyapti, lekin tajvidsiz, ya'ni xato yodlagim kelmayapti. Iltimos, yo'nalish bering. Rahmat deydilar. Yaxshi fikr. Qur'onga harakatingizga Alloh taolo barakot bersin. Astoydil harakat qiling. Bu Qur'on ma'nosida ham tajvid to'g'risida Hasanxon darslar to'xtab qoldi hozir, safarga ketib qolganlar uchun. U kishi ham kelib qolsalar darslarni davom ettirarlar. Yaxshi, o'sha iloji boricha o'sha yaxshi qorilarni ko'proq qiroatini eshitib yurish kerak. Tajvidni o'zi o'rganib bo'lmaydi. U imkonsiz narsa. Qur'on qiroatidan tushunsa bo'ladiki, fiqhda, hadisda, boshqa ilmlarda ham faqat ustozga muhtojligimizni. Qur'onni ham odam o'zi o'rgana olmaydi. Endi o'rganishga moyil fikr o'zingizni moslashlik uchun ko'proq qiroatlarni eshitib borishlik kerak. Masalan, Husoriyning qiroatlari bor, Abdulbosit, Abdussamad rahimahumullohlarning qiroatlari bor, Mishariyning qiroatlari, Minshaviyning qiroatlari bor. Bularni eshitib borish kerak va albatta onlaynlarda sof sanatli qorilardan qiroat o'rgansa bo'ladi. O'shalarni o'rganib borsa bo'ladi inshaalloh. Muhiddin Bekchanov degan kishi, tahorat olayotganda yel chiqsa, tahoratni boshidan boshlanadi deb o'qigandim. Bunda suv bekor isrof bo'lmayaptimi? Axir yuz qo'llarni suvi qurimagan bo'ladi-ku, debdilar. Yo'q, isrof bo'lmaydi, tahorat bo'lmaydi. U tahorat uchun ham suvni isrof deganlar bor. Qo'lingizni qoqib borib turib, namoz o'qimaysiz-ku, tahorat qilasiz, lekin o'sha yel chiqqandan keyin tahorat sinadi, albatta tahoratni yangilash kerak. Abu Muhammad degan kishi, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam poychani ko'tarib yurishlik haqida hadislar bor ekan, lekin ko'pchilik ilm ahllari bu hadislarga amal qilmayotganligini ko'rayapmiz. Endi shu hadislarga amal qilmaslik uchun sahih dalil bormi, debdilar. O'zi shu savol bergan birodarimiz gaplari sifatida ben bir narsa aytib qo'yay. Biroq boshqa odamning amal qilgan qilmaganligini kuzatib yurish yaxshi ish emas. Chunki uni qanaqa amal qilib qilmaganligini Alloh taolo sizdan so'ramaydi yoki bizdan so'ramaydi. Inson o'zini amal qilib qilmaganligini surishtirib yurish kerak. Ayniqsa ahli ilmlarni orqasidan uni pochasiga tikilib, uni turishiga tikilib, amal qilmayapti degan xulosaga kelib olishlik to'g'ri emas. Bu ham bir g'ururga o'xshagan narsa. Endi o'sha pochani uzunroq kiyib yurishlik to'g'risidagi hadis payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan 3-4 xil yo'nalishda rivoyat bo'lgan. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu dan ham kelgan rivoyat bor. Unda o'sha xuyalo kalimasi bor. Kibrga dalolat qiladigan. Xuyalo. Kibr yuzasidan meni boymanman, shunaqangi libosimni uzun ham uzun qilib kiyishga ham pulim yetadi degan mavzuda arablarda shunaqangi xususiyat bo'lgan. O'sha xususiyatni payg'ambar alayhissalom tanqid qilganlar. Hazrat Umar radhiyallohu anhu o'sha shahid qilinayotgan paytlarida bir yigitni o'sha kiyimini osiltirib yurganini ko'rib, Isbalil izor deydi. Ko'rib aytganlarki, bunaqa qilmagin, buni kaltaroq qilgin, qalbingga taqvo bo'ladi, kiyiming pok bo'ladi, tahoratingga ham yaxshi bo'ladi deganlar. U mavzular bor, to'g'ri mavzular. Lekin kibrdan tashqari chiroyli kiyish, odamlardan ajrab turmaslik, urfga ko'ra o'sha loyga, najosatga aralashmaydigan sifatda pochani ustida tushib turadigan kiyimlarni kiyishlikni mana biz holatlardagi shimlarimiz shunga o'xshagan kiyimlarimizni kiyib turishlikni hech zarari yo'q. Uni muammosi yo'q, o'ta kibr yo'q. Bu bir, ikkinchidan u pochadan sal tushib turgani yerga tahoratda ham najosatga tushib ketib qolmaydi. U hadisning maqsadi asli kibrga, o'sha kiyim bilan maqtanishlikka. Ba'zilar o'sha kalta qilib olib turib kibr qilib kiyib yuradi. Mana biz sunnatga amal qilyapmiz. Qani sen amal qilmayapsan deysham kibr.
Mana shu savol berayotgan kishimiz balki o'zi mastur, kimnidirdan rivoyat qilayotgandir. Kimnidir gapini aytayotgandir. Ulamolar, katta ahlimlar amal qilmayapti degan gap ham kibr. Chunki biz amal qilyapmiz degan gap kelib chiqadi mafhum muxolifada. Biz singari bo'lsin ahli ilmlar degan bo'lib qoladi. Sal uyalish kerak bu gapni. Ahli ilmlar bir narsani qilayotganda ilmiga amal qilib qiladi. Yoki o'zi javob beradi. Birovni amalini tekshirish to'g'ri emas. Unga ma'mur emasmiz. Amri ma'ruf nahy munkar bor narsa, lekin doirangizda o'zingiz tushungan, bilgan, aniq hujjatingiz bo'lgan narsani aytasiz. Farzandingizni, ayolingizni, qo'ni-qo'shningizni gapirasiz. O'zingiz bilmagan imomni oldiga borib, imomni tanqid qilavermaysiz. E'tibor bersangiz, bugungi kunda bizni o'zbek zabon odamlarimizning ichida imomlarni obro'si yaxshi bo'lganligi uchun hozir asosan tashqi dushman xuruj ma'nosida imomlarga tosh otish harakat qilyapti. Imomlarni obro'sizlantirishga harakat qilyotgandan bilingki, o'sha katta bir siyosat bor buni orqasida. Uni ehtiyot bo'lish kerak, ularni o'yiniga o'ynab qolmaslik kerak. Mo'min Ergashboyev degan kishi, taqsir, yakka holda namoz o'qiganda ovoz chiqarib o'qish mumkinmi debdilar. Ixtiyoriy, ovoz chiqaradigan namozlarda ixtiyoriy. Ovoz chiqarmaydigan namozlarda ovoz chiqarmay o'qiladi. Ahmad ibn Abdurrahman degan kishi, Imom Azamning shogirdlariga qilgan nasihatlarini Allohga sifat berish to'g'risidagi o'qib bering shu insonlarga debdilar. Inshaalloh, Xudo xolasa. Ha, ta'vil haqida gapiryaptilar. Xo'p, keyin Tohir Vohidov degan kishi, domla payg'ambarimiz soqolni vojib degan, to'r mazhab ham bunga iymon keltirgan, bardavom qo'yinglar degan, nimaga bu hadisga bizda diyorlarda amal qilinmaydi debdilar. Mana bu ham xuddi shu hozir aytgan gapimiz. Soqol qo'yish, qo'ymaslik to'g'risida, soqolni qirishlik haromligi to'g'risida va soqol ta'kidlangan sunnatlardanmi, zavoid sunnatlardanmi ekanligida turli xil gaplar bor. Lihya degan alohida kitoblar bor soqol to'g'risida. Bu bir mavzu. To'g'ri, soqol bir siz o'zingizdan tashqaridagi odamlarni ham soqol qo'yishini orzu qilishingiz yaxshi, lekin nimaga ular amal qilmayapti degan gap bu xunuk gap. To'g'ri gap emas. Chunki ba'zi siyosiy bosimlar bor ba'zi odamlarni oilasida. Ba'zilarga shu soqol qo'yishi hayotiga ta'sir qilishi mumkin. Ba'zi odamlarni soqol qo'yishligi umuman hayotingizdan chiqarib yuborishi mumkin. Farz, vojib, zarur bo'lib turgan amalidan to'xtatib qo'yishi mumkin. Bunaqa vaziyatlarda sizga ergashmaydi hech kim. O'zini ijtimoiy kelib chiqishdan qilinadi. Soqolni qilayotgan odam o'ziga zarar yetkazadi. Siz bo'lsa birovga soqol qo'yishlikni majburlab, uni hayotiga fitna tiqib, misol uchun-da, endi shunaqa bo'lishi mumkin-ku. Siz birovga zarar yetkazyapsiz. Bu bir. Ikkinchidan, birovni amalini kuzatish, uni amal qilmaslikda ayblashlik eng katta fitnalardan bittasi. Chunki ahli sunna val jamoani aqidasida amal Alloh taolodan. Yaxshilik, yomonlik Alloh taolodan deb bilamiz. Amalni inson o'zi yaratmaydi. Ba'zi insonlarga tavfiq yo'q shunaqangi holatlarda. Sizga namoz o'qi degan odamni soqoli bo'lmasa ham namoz o'qishiga ergashavering uni gapiga. Ahli ilm bo'lgandan keyin. Lekin shunaqangi bu bizda sal siyosiy ma'noda ham, madaniy ma'noda ham saviyamiz sal o'rtacharoqda. Bu narsalarni o'rganishimiz kerak atrof chekamizdan. Biz ma'lum bir mustamlaka davridan chiqib, hozir alhamdulillah mana 26 yil bo'lyapti, 26 yildan o'tyapmiz. Sal o'sish bor-u, lekin sal yana tezroq o'sishimiz kerak. Bunaqangi bir odamni shimiga tikilib, soqoliga tikilib, uni taftish qilavermasdan, odam o'zini ham bir qalbiga tikilish kerak. Men kimman? Allohning huzuriga qandoq ketyapman degan savolni bersa, Hasan Basriyning shunaqa gaplari bor. Inson o'z aybi bilan mashg'ul bo'lsa, birovni aybiga vaqti qolmaydi. Birovni aybi bilan mashg'ul bo'layotganlar o'zini Alloh esdan chiqargan odamlar. O'shaning uchun o'sha o'zini esdan chiqarganlardan bo'lmaslikka harakat qiling. Yana o'sha kishi savol beryaptilar. Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahmatullohi alayh musiqaga bergan fatvosiga nima deysiz debdilar. Musiqaga fatvo bermaganlar? Musiqa to'g'risida umumiy ulamolarning fikrini aytib qo'yganlar. Musiqa tirim etgan narsa harom degan gapni o'sha bugungi kunda mazhabni inkor qilganlar gapiradi. Zohir faqat zohirni olamiz deganlar. Vaholanki imomlardan sha'roviy masih
imomlardan birlarini mashhur asarlari bor. Musiqa mutlaq harom degan odamga raddiya degan. Bu o'sha bugungi kundagi salafiyman deyotgan odamlarni asosiy imomlardan birlarini gap kitoblari. Mutlaq harom deyish uchun Oysha onamizni ham o'sha harom amal qilganga tiqib yuborish kerak bo'lib qoladi. Oysha onamiz bayram kunida, hayit kunida oldilarida ikkita joriya musiqa chalib o'tirardi, ashula aytib o'tirardi qo'lida duf bilan. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu kirib keldilar. Nimaga Allohning rasulini oldida shaytonning mazomirini chalyapsan deganda Rasululloh qo'yaver, har kimi bayrami bor, bugun bizi bayram deganlar. Bu bir. Yana boshqa to'yga nisbatan musiqaga tegishli ba'zi narsalarga ijozat berganlar. Ko'chadagi askarlarni musiqa sifatidagi gaplarini Oysha onamiz tomosha qilganlar va mana shu narsalarni Hazrat aytganlar, o'sha musiqa mutlaq harom deganlarga raddiya sifatida ulamolarning gaplarini keltirganlar. Fatvo bermaganlar, men savol berayotgan odam fatvo nima, ma'lumot nima, tarjima nima, menimcha bilmaydi. Mana bilmasdan turib mana shunaqa ta'na yetkazmoqchi. Bu ta'nani avora bo'lmang, o'zingizga yetadi. Din diyonat to'g'risida o'qing, o'zgaring, o'rganing, fatvo nima, farqiga boring. Hukm nima, uni farqiga boring. Ma'lumot yetkazish nima, uni farqiga boring. Ana undan keyin o'sha odamlarning saviyasida keyin o'zingiz tushunib qolasiz. Ya attang, uyalasiz, xijolat bo'lasiz. Noto'g'ri gapni gapirgan ekanman-da, mana shu gapingizdan xijolat bo'lasiz. O'shaning uchun bunaqa narsalarga yengil taglik qilmaslik kerak. Hazrat hech qachon musiqaga fatvo bermagan. Qana fatvo beradi? Bor narsa turibdi o'zi. Shariat bor narsani fatvo bermaydi, bor narsani aytadi ulamolar. Fatvo yo'q. Hech kim hech joyda yo'q masala kelib chiqsa, mana bugungi kunda bir masala kelib chiqdi. O'sha masala haqida nima deysiz? Unga fatvo kerak bo'ladi. O'sha fatvoni o'sha usullardan olib chiqiladi, olib kelinadi. Tushunarli bo'lsa kerak. Xo'p. Alloh yor egan berdiyev degan kishi duoda Allohga o'zining asmoil husna, ya'ni seni go'zal 99 isming hurmati bilan so'rayman deb duo qilsa bo'ladimi? Shunda xato qilmaymizmi deb so'radi. Bo'ladi, yaxshi bo'ladi. Xudo xolosa yaxshi bo'ladi. Murodjon Ismoilov degan kishi, sizni yaratmasam hech narsa yaratmasdim mazmunida hadis yoki hadisi qudusiy bormi, sahihmi, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam haqida debdilar. Yo'q, unaqa hadis yo'q. Bu hadisni Ali Qori mavzuotda keltirganlar, mavzu hadis, hadisni asli yo'q. Laulaka va ma xalaqtul aflak deb boshlanadi u. Bunaqa narsa yo'q. Lekin bunaqa narsa yo'q ekan deish bilan Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga nisbatan boshqa oyatlarda Alloh taolo "Oma xalaqnaka illa rahmatan lil alamin va ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin" bor. Butun olamlarga sizni rahmat sifatida yubordik degan mavzuda oyatlar bor. Keyin nur hadisi bor. Nur hadisini zaifligi, ba'zi o'rinlarda mavzuligi to'g'risida ham gaplar bor. Bularni hammasini to'plaganda Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam insoniyat tarixida juda ahamiyat kasb etganliklariga dalolat qiladigan hadislar, oyatlar bor. Lekin aynan o'sha va ma laulaka va ma xalaqtul aflak bu hadis emas, mavzu, buni asli tagi yo'q. Ko'proq bunaqa narsalar shiyalarni to'qima gaplardan kelib chiqqan gaplar. Nodir Qodirov degan kishi, arablar tuyani peshobini tuyani suti bilan ichilsa rak kasalligiga davo bo'ladi deb aytganlar sallallohu alayhi va sallam deyishdi. Peshob harom emasmi? Shunga nima deysiz debdilar. Peshob harom, lekin tuyani peshobi to'g'risida hadis bor, sahih Buxoriyda kelgan. O'sha zakot tuyalarini boqayotgan odamni oldiga ma'lum bir jamoani musulmon bo'lgan bir 5-10 odamlarni jo'natganlar. O'sha qorni qorin ishadigan, shu jigarga tegishli bo'lsa kerak, qorin ishishlikka tegishli bir kasal bo'lganlarda borib shu peshobidan qo'shib sutidan ichinglar deganlar. Ular borib shuni ichib tuzalishgan. Tuzalganlardan keyin u tuyachi Abu Zar G'iforiy radhiyallohu anhu bo'lganlar, oilalarini o'ldirib, o'zlarini qoldirishib, tuyalarini haydab qochib ketib qolishgan. Ular kofir bo'lishib, shunda Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam borib ularni ushlab olib kelib, ularni musla qilib o'ldirganlar, ya'ni jazo sifatida. Ularni o'sha toshga, issiq toshga tashab qo'yib o'ldirganlar va bundan keyin musla qilishlikni qaytardim deganlar. Bu hadis bor. Bu endi tibbiy ko'rsatma. Tibbin nabiyda bor va Ibn Sino tibb bo'yicha juda mashhur inson. U kishini o'sha tibb qonunlari va boshqa asarlari bor shu tibbga tegishli. O'sha o'shanda aytganlarki, eng foydalik anaqalardan
biri Najif deydi, tuyani siydigi degan. Ibn Sinoning gapi bu. Tibbiyot borasida hamma tan oladigan odamlardan biri. O'zim fiqhga ko'ra go'shtni yeyiladigan hayvonlarni peshoblari yengil najosat hisoblanadi. Yengil najosat. Najosat ikki xil bo'ladi. Og'ir najosat, yengil najosat. Tuyani go'shti yeyiladi. Undan tashqari tuya xususan matn bilan kelyapti payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning hadislariga ko'ra. Endi bunda nima amal kelib chiqadi desa, tuyani sutini ichaver hamma degani kelib chiqmaydi. Bu tibbiyotda ish hisoblanadi. Tibbiyot uni ishlab qisa bo'ladi. Bugungi hozirgi kunda ham jigari kasal odamlarga eng katta davo shu, boshqa davo topisha olmayapti. Davo bu, buni qanaqadir bir narsa bilan bulg'ash harakat qilmaslik kerak. Payg'ambar alayhissalomni aytgan gaplari, qilgan ishlarini har qanday zamonda, har qanday taraqqiyot davrida ilm fan inkor qila olmaydi. Mana hozirgi kunda buni shifoligini aytadi. Buni yana men qayta aytaman. İki tomonda darvozani qo'p qo'yib gaplashish kerak bunaqa narsalarni. Bir tomonga darvozani qo'p qo'yib to'p tepa ursangiz gol bo'ladi u tomonga. İki tomonga darvoza qo'yish kerak. O'sha payg'ambar alayhissalomni bu hadislarini tanqid qilayotganlar o'zlarining doiralarida insonni o'zining peshobini o'ziga ichirishligini ichida yurgan odamlar. Tishi og'risa, oshqozoni og'risa o'zini peshobini o'ziga ichirishyapti. Eng yaxshi davo deb kitob ham yozishyapti. Bu kitoblar tarqagan. Atrofda turibdi. Lekin shariatda bu tuya to'g'risidagi hadis Buxoriyda bor va buni men qaytadan aytaman, tibbiy ma'nodagi tabiblar orqali, ya'ni buni ilmiy asosiga ega bo'lgan odamlar orqali qilish kerak. Hammaga birato'la ruxsat emas. Ahror Abdujalilov degan kishi: "Assalomu alaykum ustoz. Ikkita ayolingiz bo'lsa, bittasi bilan yashayapsiz, ikkinchisi bilan yashamayapsiz. Yashamayotgan ayolingiz ne javobini berish shartmi yoki shart emasmi? Lekin javobini so'rayapti" debdilar. Birinchidan ikkita ayol olishdan oldin o'shani o'ylash kerak. Adolat qila oladimi, yo'qmi? Adolat qilmasa bir tomoni shol bo'lib tiriladi qiyomat kunida. Alloh taolodan qo'rqish kerak. Bu kayf safo ishi emas, mas'uliyat ishi. Bir ishni, bir nikohni o'ylayotgan odam uni orqasidan o'shani mas'uliyatini o'ylash kerak. Faqat kayf safo qilib yuraman degan narsa emas, juda ham og'ir ish bu. Bu bir. Endi muallaqa qilib qo'yib, bitta xotinni olib, ikkinchi xotin nikohida turaverib, uni oldiga ham bormay, unga qaramay turishlik bu og'ir jinoyatlardan hisoblanadi. Qo'lidan kelsa, ikkalasini har kuni, uni kechasini, uni kechasida, buni kechasini, buni kechasida yotish kerak. Yemoq, ichmoq joy ta'minotini qilish kerak. Qilmasa, qila olmasa talog'ini berish kerak. U so'rab o'tirmasdan turib, aytish kerak, men epla olmayapman, talog'ini berish kerak. Yo'q, epla olmasa boshidan umrasiga boshni qo'shmaslik kerak edi. Bu shu ishni qilib yurgan odam, erkak kishi noto'g'ri qilibdi, jinoyat qilibdi. U ayolning haqqini poymol qilibdi. Alloh taolodan qo'rqsin, borib o'sha ayoldan rozilik so'rasin, Allohga istig'for aytsin, yotmagan, bermagan haqlarini ado qilsin. Juda ham katta jinoyatga qo'l uribdi. Allohning huzurida bu jinoyatdan so'raladi. O'shaning uchun bu narsalarni hodir o'zida, dunyoning o'zida roziligini olsin. Ayolni muallaqa qilib tashab qo'yishlik, uni huquqini poymoq qilishlik juda ham og'ir jinoyat. Obid Sulton Muhammad: "Ustoz, harom luqma yeydigan insonlar foydalanadigan piyola, lagan va shunga o'xshash idishlarni yuvib ishlatsa bo'ladimi? Alloh sizni o'z panohida asrasin" debdilar. Bo'ladi, yuvib tashlasangiz halol bo'ladi o'zi. U harom luqma deganda agar o'sha aroq ichib idishdan foydalansa, ichgan zahoti foydalansa, uni bizni hozirgi chini idishlarimizni bir marta yaxshilab yuvib tashlasa toza bo'ladi. Qatron degan narsa bor, u qatron o'sha najosatni o'ziga shima degan sopol kosalarga aytilgan. Muxtasarda bor, boshqa fiqh kitoblarimizda ham bor. Qatron qilinardi ular narsalarni. Lekin yusangiz temir idishga o'xshagan, chini idishga o'xshagan bittada yusa ketadigan idishlarni tozalab yuvib ishlatila oladi.